Nima uchun даже avtoritetga ishonish kerak emasligiga yaqin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshi tilaymanmi, yaxshi ko'rinyapmanmi? Iltimos plus qo'yib yuboringlar. Yaxshi tilaymanmi, yaxshi ko'rinyapmanmi? Shirinlamayaptimi? Sal uzoqroq gapiryapman mikrofondan. Kecha yaqin gapirdim, shunga shirinlagan bo'lishi mumkin. Davron kandingizni videoni ko'rib boryapman, lekin hali qo'llaganim yo'q. Ish ko'p, bozor. Ish ko'p bo'lsa hech narsa qilmaydi. Trening nima deydi? Qaytib bemalol ko'rsa bo'ladigan narsa-ku. Mikrofon mana bugun tiniqda. Kecha ham tiniq bo'lgan bo'lishi mumkin, prosta men balki yaqin gapirib o'rganmanman deb o'yladim. Yana bilmadim. Xo'p, plus. Tak. Xo'p, bugun ham savol-javoblarga yana vaqt ajratamiz, ko'proq xudo xohlasa. Demak, qarab turinglar, janoblar, xonimlar. Bu mana bunaqa narsa. Boyagi savolga javobim qolganligi mabodo hozirgi kunda juda bir tig'iz ish bo'lsa, tem bo'li bozorda ishlasangiz, 2020 kirib kelyapti, 2021 yakunlanyapti. Banklarda ishlaydigan insonlar, savdoda ishlaydigan insonlar, produktlar bilan ishlaydigan insonlarda tabiiyki ish ko'p bo'ladi. Bu bor gap, turgan gap. O'shanga o'ta bir qattiq nagruzka bilan hamma bilan birga yetib borishim kerak. Kimdir mendan o'tib ketsa bo'lmaydi. Men treningni vaqtida yakunlashim kerak degan tushuncha bo'lmasligi kerak-da. Sizga qanaqa udobli bo'lsa, shunaqa yakunlashingiz kerak. Bekorga onlayn trening emas. Agar qanaqadir qayerdadir konkretni tugadigan kurs bo'lganda, misol uchun offlayn bo'lganda, 4 ta darsdan keyin xayrlashganimizda shoshilishingiz kerak edi. Bu narsani yana qaytib ko'rishingiz mumkin. Bu bir. Ikkinchidan, o'tgan safar aytdim, hech yo'q bitta amaliyotni o'zingizdan qo'llashdan ham boshlasangiz bo'ladi. Bu narsa ham o'zining effektini beradi. Bir donagina amaliyot bilan в принципе ko'p o'zgarish qilish mumkin. Bugun biz sizlar bilan default tizimi haqida gaplashamiz. Tak, kitobni teskari shu default tizimi haqida gaplashamiz. Default tizim nima uchun bizga kerak? Daholiy haqida gap bo'ladi. Nazariy ma'lumot ham bo'ladi, amaliy ma'lumot ham bo'ladi. Bitta ikkita joyda masalan ogohlantirib qo'yishim kerak bo'lgan joylar ham bo'ladi. Xo'p, hozir nazariyadan boshlaymiz. Demak, xo'p, tak, bir qo'yib yuboringlar iltimos. Tak, PDF ko'rinyapti turgan bo'lsa, bir qo'yib yuboringlar, shu bilan keyin men boshlayman. Juda sağ. Ambakir sağ. Oynayın aç. Derazani ozgina ochib qo'ysang. Tak, xo'p, bo'ldi. Все, chatni o'chiraman. Maymuncha testini yaxshi eslatib qo'ydinglar. Xo'p, qarab turinglar. Hozir bir marta sizlar bilan o'zimiz sinab ko'ramiz o'zimizni. Qarab. Bo'ldi. Juda katta ochmading? Xo'p, bo'ladi. Tak, janoblar, xonimlar, maymuncha testi. Maymuncha testi nima edi, nimaga kerak edi va hokazo. Bu shoshqaloqli testi. Hozir o'zingizni shoshqaloqligingizni o'lchab olasiz. Men sizlarga tushuntiraman qanday qilishni. Bir oyda bir marta, 2 haftada bir marta shunaqa shoshqaloqligingizni o'lchab tursangiz bo'ldi. Taxminiy ko'rib turasiz o'zingizni shoshqaloqlik darajangizni. Hozir bir minut, uzr. Bir. Xo'p, shoshqaloqlik darajangizni ko'rib turasiz. Mana bunaqa narsa bor-da. Shoshqaloqlik darajangiz yuqori bo'lsa, dangasalik sizni ketingizdan yuraveradi. Bu bor narsa, to есть mayda упражненияларni, mayda qanaqadir mashqlarni bajara olmay qolasiz. Men bu narsani Supermiyada ham ko'raman, boshqa odamlar doim shoshiladi. Qatga shoshiladi, nimaga shoshilishadi? В принципе tushunarsiz. Bizga tuyuladiki, xuddi hozir hamma narsani o'rganishim kerak, hozir hamma narsa muhim men uchun deyiladi. Men ham bitta ishni boshlamoqchiman, o'zim uchun, o'z ustimda ishlash jarayoniga tegishli ish. Bugundan boshlab yuboray deb checklistim ichiga sovg'oray deb rosa shu narsani boshlagim keldi.
Keyin qaradimda yangi yilga chiqiladigan, ya'ni 2022 kirib kelganga chiqiladigan ishim ko'p ekan. Aha, bu narsani rosa qilgim kelgani bilan men shu yanvarga surib qo'ya qolganim yaxshi deb o'zimga sekin o'zimni tinchlantirdim. To есть o'zimni tinchlantirishga harakat qildim. Agar tinchlantirmaganimda checklistimga qo'shib qo'yardim o'sha narsani. Nimaligini aytishim shart emas. Nu mashq qilib turib ham. Qo'shib qo'yardimda shu bilan kunimdagi o'z tig'iz kunimda yana tig'izlik paydo bo'lardi. Qaysidir ishlarim qolib ketish boshlardi. Shuning uchun sekin qo'shish kerak. Nimani qo'shadigan bo'lsangiz ham kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, ya'ni qanaqa darajada aqliy faoliyatingiz yuqori bo'lishidan qat'iy nazar shoshilmasligingiz kerak. Xo'p, endi o'sha shoshqaloqlikni qanday o'lchasa bo'ladi? Men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Sizlar bilan birga tekshirib ko'ramiz. Demak, hozir mana shu yerda men sekundamer qo'yaman, ekranni ko'rsatib sizlarga. 1 2 3 deb bosganimdan keyin sekundamer siz ko'zingizni yumib turib, ichingizdan 1 minutni his qilishingiz kerak bo'ladi. Men 1 minutda, ya'ni 1 daqiqa bo'lganda o'chiraman, stop deyman. Siz ichingizdan mana sekundamer turaveradi. Sekundamer qo'yib qo'yamanda tasavvur qilinglar, mana hozir repetitsiya qilib ko'ramiz. Ko'zingizni yumasizda 1 2 3 deymanda boshlayman sekunda. Siz ichingizdan 3 deyishim bilan yoki boshladik deyishim bilan siz ichingizdan 1 minutni taxminan 1 minutni o'lchab olasiz. To есть bunday turasida 1 minut bo'lganda sizningcha ko'zingizni ochib sekundamer qaraysiz. To есть 1 minutni точно urib qo'yishingiz kerak. Misol uchun agar ko'zingizni ochib qaraganingizda bu yerda endi 45 sekund bo'lganda sizga 1 minutdagi tuyulsa, demak sizda shoshqaloqlik juda ham katta. Tushunyapsizmi? To есть 45 sekund yoki 55 sekund bo'lib turib, mana bitta, mana sekundamerimda. Sizga 1 minut tuyulib turib, siz mana 1 minut bo'ldi endi deb ko'zingizni ochib qarasangiz, hali endi 50 sekund bo'lgan bo'lsa, demak sizda nervniy sistemangiz shoshqaloqlik bor. Mana shu narsani menimcha test deydi, hozir test qilib ko'ramiz. Agar mabodo ko'zingizni ochib turib, mana 1 minut bo'ldi deb ko'zingizni ochsangiz, 1 minut 10 sekund yoki 1 minutdan o'tib bo'lgan bo'lsa, demak sizda sal ishlash haligini tormozlanish bor. Xullas kalom nima qilasizlar? Yana bir marta. 1 2 mana ko'zingizni yumasiz. 1 2 3 deyman. İchingizdan 1 minut bo'lganini chamalaysiz o'zingizcha. Deb sanaysiz, xohlasangiz sanang 1 minutda. 60 gacha sanab turib, ko'zingizni oching. Ko'ring, sekundamer bilan qanchalik to'g'ri. Tekis bo'lsa hammasi yaxshi. Sal kamroq bo'lsa, no tam 5 sekund, 10 minut kamroq bo'lsa, sekundamer qaragan, demak siz shoshyapsiz. Teskarisi bo'lsa, ko'proq bo'lsa, demak sizda nerv sistemi ozgina tormozlanib qolgan. Xo'p, tayyor bo'lsanglar, plus qo'yib yuborsanglar, men keyin boshlayman. Sekundamer qo'yib qo'yaman, keyin mavzuyimizga o'tib olamiz. Shoshqaloqlik darajamizni bilib olamiz hozir sizlar bilan. Plus qo'yib yuboringlar, iltimos. Sanasi qanaqa? Dada, sanasanglar bo'laveradi. Qanday qilsanglar qilaveringlar, ko'zinglarni ochmasanglar. Где-то bir ishlaringlarni joyiga qo'yib olasizlar-ya, shoshqaloqlik hissi o'zidan o'zi yo'qolib ketadi. Mana bunaqa checklistlarni joyiga qo'yib, pomidorlar bilan ishlashni bardavom qilganingizdan keyin shoshqaloqlik hissi, mana bu xuddi umr o'tib ketyapti, hech narsani ulgurmayapsiz, siqilish hissi, ana shunaqa narsalar prinsipy o'zidan o'zi yo'q qoladi. Просто bitta algoritmga aylanib qolasiz siz o'zingiz, shu to'xtamasdan qanaqadir ish bilan band bo'lib qolasiz. Shunaqa bir xotirjamliklar. Xo'p. Demak, tayyor bo'lsanglar, ko'zinglarni yuminglar. Men boshladik deganimdan keyin boshlaymiz. Ko'zni yumib turinglar. Ichingizdan 1 minutni taxmin qilasizda, hozir sizga 60 ga saniya farqi yo'q. Mana 1 minut bo'ldi deganingizni ko'zingizni ochib ko'rib oling. Qanchada haligi sekundamer bilan qanchalik farq qilyapti. Ko'zni yumamiz. Tayyor bo'lsanglar, ko'zinglarni yumilgan holatda tursin. Boshladik.
Bo'ldi, ancha o'tib ketdi. Kim nechida ko'zini ochdi? Chatga yozinglar-da. Ko'zingizni ochganingizda sekunda 1 minut deb o'ylab ko'zingizni ochganingizda sekunda 1 necha ko'rsatyapti turib. %55 hop. Ровно 1 plus minus 1 sekund hech narsa qilmang. Hop, 55 1 45. Oho, mana. Aha. 1 sekundda hech narsa qilmaydi. 47, 48 bor ekan. 53 lar, 52. 52 110 55 53 26 26. Ay o 38. Bay. Qaranglar. Bo'ldi, siz to'xtab turinglar. Demak, mana 30, 38, 45, 47, 52 bu bitta narsaning belgisi xolos. O'ta katta shoshqaloqlik bor. Sizda dangasalik hissi hech qayerga yo'qolmaydi. Shoshqaloq insonda dangasalik emasda odatda. O'zi dangasalik degan gap o'zi ham yo'q, o'zi aslini olganda neyrofiziologiyada. Bu sizni bir shoshqaloqlik hissingiz hisobiga hech narsani boshlamaysiz. Qanaqa ma'noda? Mana shunaqa bir narsa bo'ladiki, misol uchun men ingliz tili bilan men shug'ullanmoqchiman. Aytaylik, men ingliz tilidan IELTS 8 olmoqchiman. 8 yuqori natija, nihoyatda yuqori natija. 8 uchun 0 dan shug'ullanishni boshlasam, men 2 yil mashq qilishim kerak. Aytaylik, 2 yil, 1,5 yil men har kuni mashq qilib, qunt bilan borishim kerak. Bunaqa shoshqaloqlik hissi bor inson bu ishni hech qachon boshlamaydi. Boshlasa ham 1 oyga bormasdan tashab qo'yadi, chunki 1 oy ichida sizda ingliz tilida hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi, birinchi 1 oy. Hech narsani sezmaysiz. Bo'ladi o'zgarish, sizga sezilarli bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? O'sish o'ta sekin bo'lishining hisobiga shunaqa shoshqaloqlik hissi sizga keyin dalsha yordam bermaydi, xalaqit beradi, ya'ni. Shuning uchun shu testni bir haftada bir marta o'tkazib turing. Tushingizni yaxshi yo'liga qo'yib olsangiz, hech yo bloknotni tutishni hech yo shuni yo'liga qo'yib olsangiz, prinsipiy haligi sekin normalizatsiyaga keladi. Shoshilmasdan hech qiladigan bo'lib qolasiz. Shu narsa asosiy narsalardan biri. Dangasalik ham prinsipiy yo'q ketadi undan keyin. Buni maymuncha testi deydi. Ya'ni birinchi tizimimizni testi deyiladi. Agar shunaqa tez bo'lsa, jag'lingiz tez bo'lishi mumkin, men nazarimda. Endi taxmin qilyapman, agar shunaqa bo'lsa, o'zingiz uchun belgilab oling. Shu tez jahl qilishingiz, nimagadir o'pka qilishingiz o'zidan o'zi o'tib ketadi. O'zingiz ustingizda kontrolni saqlab qolasiz shunda. Shu testni 2 haftada bir marta qilib tursanglar bo'ldi. Xo'p, endi ketdik janoblar xonimlar, boshladik. Bugungi mavzuyimiz default tizimi haqida. Default tizimi nima uchun sizlarga kerak? Default tizimini ishlatishda qanaqa foyda ola olasizlar? Ishlatsa bo'ladimi o'zi? Nima uchun kimdir daho, kimdir esa ahmoq? Shu savolni men shu 8 yildan beri mana shu narsa bilan shug'ullanib turgan bo'lsam, 8 yildan beri o'zimga o'zim beraman. Va doimiy ravishda menga, misol uchun mnemonika bilan notanishligimda, to есть mnemonikani bilmaganimda Domenico Brain degan insonni bitta videosini ko'rganman. Hozir YouTubedan topsa bo'ladimi yo'qmi bilmadim. U paytlarda 6TV degan, 6TV degan kanal bo'lar edi bizda. Domenico Brain bilasizlar 8 karra jahon chempioni eslab qolish bo'yicha. U qanchadir ham 40 ta 50 ta allaqancha bir rekordni o'rnatib tashlagan, jahon rekordlarini eslab qolish bo'yicha. Hozir o'sha yoshi ancha katta, 70 ga yaqinlashib qolgan pastda. U inson 200 ta raqamni eslab qolgan edi. Bitta zalga kirgan insonlarning ismlarini eslab qolgan edi. O'shanda men videoda ko'rar edim. Men o'ylaganman, bu narsaning imkoni yo'q deb tuyuladi. Haqiqatan ham mnemonika bilan shug'ullanmagan inson 200 ta raqamni bitta ko'rishda eslab qolsa bo'lmaydi, ketma-ketligini degan fikrda bo'ladi. Aslida olganda bo'ladi. Prosta buning uchun ayrim mashqlarni bajarishingiz kerak, spetsial tizimlar bilan birga. Men uni ko'rganimda menga daho tuyulgan. Menga doimiy ravishda, misol uchun, Einstein daho tuyulardi. Imom al-Buxoriyni daho deb bilaman men. Keltirilgan manbalar o'qisangiz dahoni portret chiqadi. O'qigan inson daho demasdan bo'lmaydi. Haqiqatan ham aqliy faoliyati oddiy insonnikidan, biznikidan nihoyatda yuqori darajada bo'lgan. Bo'lganda ilmiyot bilan shug'ullangan lyuboy insonni daholar safiga qo'yish mumkin. Sababi ular qiladigan ish haqiqatan ham hayratlanarli bo'ladi. Qanaqadir ixtirolar, mana elektr tokini ixtiro qilganmiz, yulduzlarni sanaganmiz, raketalar qurilyapti, kompyuterlar va hokazo. Har bitta shu narsani tagida biz hozir olib ishlatamiz. Qanaqadir bitta juda ham kuchli aql, kuchli miya turgan. To есть shu inson o'ylab topgan antropomorf narsalar
zo'r kitob deysizmi, algoritm deysizmi, shu narsani biz ko'pincha daholik deymiz. Endi shu yerda mana bitta narsa o'ylantiradi. Daho bo'lib tug'ilarmikan inson yoki daho bo'larmikan inson? Bu savolga hozir agar men konkretda javob beradigan bo'lsam, kelin men sal turib javob ber, hozir kayfiyatingni buzib qo'yishim mumkin. Bo'pti. Endi sizlarga savol. Daho nima? Chatga yozinglar, o'zingizlarning fikringizni yozinglar. Daho nima sizlar uchun? Bu siz qanaqa tushunasiz? Daho kim? Daho nima? Mana qanaqa insonni biz daho deymiz? Telefonni olib qo'yibsiz. Aslida aka telefon olib qo'ygan bo'lsam, demak 1 minut 10 sekunddan o'tib ketibdi. Men chunki 12 dami olib qo'ydim. Daho nima? Daho kim sizlar uchun? Bugun shu daholi algoritmini endi juda bir slishkim katta gap bu o'zi aslida olganda. Lekin shunga yaqin mavzuni ko'rib chiqamiz. Daho, tak. Daho kim? Dangasalik qilmaydigan inson. Yangilik o'ylab topgan inson, oddiy odamga o'xshaydigan inson. Xo'p, cheksiz ilmning egasi, xo'p. Qaysidir bir yo'nalishda ustasi, kashfiyotchi, o'z ishini professionali, bir yo'nalishda o'z ustida ishlab muvaffaqiyatga erishgan. Mana jahlim juda tez birdan hamma narsaga jahlim chiqib ketadi. Maslahat berasiz psixologga. Yo'q, psixologga borish shart emas. Hatto borib ko'rsangiz ham bo'ladi. Hozir aytaman mana. Aqli ko'p narsaga yetadigan juda aqlli inson. Daho sohasida biror yangi eng aqlli inson, soha bo'yicha kuchli mutaxassis, tak, yetuk, aynan bir yo'nalishda yuksak natijalarga erishgan, hop, o'zgalardan farq qiluvchi ilmli inson, hamma qila olmaydigan ish qiluvchi inson, ma'lum bir yo'nalishda yaxshi natija kashfiyot qilgan inson, kasbning ustasi, aqlli inson, daho odam bu o'zining sohasida boshqa ko'p bilimga ega inson, hech kim yaratmagan ish qilgan, bundan oldin hech kim qilmagan ish qilgan insonni daho deymiz. Bo'ldi, vse. Tak, hozircha chatda o'chirib turamiz, ketdik, biz ishimiz ko'p bu. Demak, men o'zimning fikrimni keltiraman bu borada. Men nazarimda daho bu muayyan bir yo'nalishda yuqori natija ko'rsatgan inson yoki undan oldin ko'rsatilmagan natijani ko'rsatgan inson. Nima uchun muayyan bir yo'nalishda deyapman? Men hamma yo'nalishda daho bo'lgan insonni tanimayman. Endi shaxsan tanish tugul, misol uchun tarix qidirib ko'radigan bo'lsak, olimlar ichida unaqa inson deyarli bo'lmagan. O'ta kuchli aqliy faoliyatga ega odamlarni oladigan bo'lsak, xuddi shu Buxoriyni ko'radigan bo'lsak ham yoki aytaylik qanaqadir bir Emanuel Laskerga o'xshagan odamlarni ko'radigan bo'lsak, u insonlar faqatgina bitta yo'nalishda ishlagan. Bitta yo'nalishga umrini bag'ishlagan, bor kuchini bag'ishlagan, 100% aqlini bag'ishlagan, faqatgina shu yo'nalishda ish olib borganda, qanaqadir bir katta ochilish, ixtiro yoki natija ko'rsatishgan bo'lgan. Shunaqa insonlarni men daho deb o'ylayman. Endi bu meni tushuncham, sizlarning tushunchangiz sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Qanaqadir bitta muayyan gap bormi bu yerda? Bitta haqiqat bormi? Daho bu mana shu inson. Bilmadim, lekin daholarning hammasini ikkita jumla birlashib turadi. Men juda ko'p daho insonni biografiyasini ko'rdim, o'rgandim. Ikkita narsa juplashtirib turadi daholarni. To есть ikkita o'xshash tomoni bor. Birinchi o'xshash tomoni bu muayyan bir yo'nalish, yana bir marta. Ikkinchisi bu mehnatsevarlik. Nihoyatda ko'p mehnat qilgan, boy daho inson. Nihoyatda ko'p. Nihoyatda ko'p deganda u siz o'ylagandan ham ancha ko'p. Deyarli oddiy inson ko'tara olmaydigan nagruskalarda ishlab yuradigan insonlar ko'p daho bo'lgan. Xo'p, endi bizning miyamizda shunaqa bir daholik tizimi bormi? Bizni daho qiladigan qanaqadir bironsa bormi, yo'qmi degan savol sizlarni qiynashi mumkin. Bu haqda mana shu joyda o'zi aslida olganda turli xil firibgarligi, spekulyatsiya maydoni bor. Mana shu firibgarlik kirib olgan joy ana shu daholik bo'ladi ko'pi. Firibgarlik deganda kimni men nazar tutyapman? Hech qanaqa isbotlangan ma'lumotni mana shu isbot deb keltiradigan insonlarni aytmoqchiman. Odamlar sodda, odamlar bir kishidan qanaqadir yolg'on gapirish mumkinligini kutmaydi bizda ko'p. Shuni hisobiga ishonishadi. Daholik markazi shu paytgacha topilgan emas. Men sizlarga bu narsa aniq ayta olaman. Agar bunaqani topib bera olsanglar, katta ehtimol bilan sizlar men uchun Nobel olasizlar. Undan ko'piga tortadi kerak bo'lsa bu narsa. Endi bizning miyamiz borasida. Menimcha hamma tan oladi, daholik deganda birinchi o'rinda miya
xayol keladi. То есть bu daho buyragi kuchli bo'lgan inson yoki jigari kuchli bo'lgan inson daho demaymiz, odatda miyasi kuchli bo'lgan inson daho deymiz. То есть shu organimizga tegishli. 2013-yilda ba'zi manbalarda 14 keltirilgan, nimaga bilmayman. Avgust oyida Fujitsu nomli yapon kompyuteri bilan inson miyasini bir-biriga solishtiruv jarayoni bo'lgan. Solishtiruv jarayoni juda ham ajoyib bo'lgan. Fujitsu kompyuter nihoyatda ham katta kompyuter, taxminan 86 mingta protsessorlarga ega. Tushunishingiz uchun 86 mingta mana shu uydagi PK kompyuterlarga o'xshagan kompyuterlarni terib chiqib, hammasini kuchi bitta joyga yo'naltirilganda Fujitsu kompyuteri kelib chiqardi. O'sha paytda 13-14-yillarda Xudoga shukr, dunyodagi 4-o'rindagi super kompyuter bo'lgan. Fujitsu kompyuterini missiyasi shu solishtiruv jarayonida inson miyasini ishlash jarayonlarini hammasini inson miyasi 1 sekundda qiladigan hamma jarayonlar, kimyoviy reaksiyalarni shuni ko'rsatib berish uchun shu bitta programma yasash kerak bo'lgan. То есть ko'rsatib berib, modelini ko'rsatib berish kerak bo'lgan. Ya'ni mana bu kompyuter inson miyasini o'xshatib berish kerak bo'lgan. 1 soniyalik 1 sekundlik ishini. Fujitsu kompyuterida taxminan 40 daqiqa vaqt ketdi bu narsaga. То есть insonning miyasi 1 sekundda qila oladigan ishi bu kompyuter 86 mingta protsessori bor. O'sha paytdagi eng kuchli kompyuterlardan biri hisoblangan super kompyuter taxminan 40 daqiqada qildi. Bu farq nihoyatda katta. То есть inson miyasi bilan Fujitsu kompyuterining farqi taxminan shu 2500-2400 barobar bo'lgan. То есть sizning miyangiz o'sha paytdagi super kompyuterdan 2000 barobardan ko'proq kuchliroq hisoblanadi. Endi shu kuchni odamlar sal boshqacharoq tushunishadi. Qanaqa ma'noda? To есть o'ylashadiki, demak unaqa bo'lsa, meni kompyuterim, meni miyam, men daho ekanman. Endi avvalambor kim oranglarda daholar ko'p bo'lishi mumkin. Kim daho, kim yo'q o'zi menga emas bu anaqa qilish. Nima deydi? Daho yoki daho emasligi ajratish. Bitta narsani tushunishinglar kerak. Miyamizni hamma qismi fikrlash uchun ishlamaydi. Ko'pchilik tushunmaydi shu narsani. Misol uchun bitta juda ham katta yanglishmovchilik bor. U maktablarda ham o'rgatiladi. Chap qo'lingni yozsang, miya yaxshi ishlab ketadi deyshadi. Unaqa bo'lmaydi, hech qachon bo'lmagan ham. Sababini aytaman. Qo'lingizni harakatga keltiruvchi neyronlar bilan fikrlovchi neyronlar bir-biriga bog'lanmas. Ahamiyat bering. Agar siz misol uchun o'naqay bo'lib turib chap qo'lingizda chizishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, miyangizni o'sha o'ng tomonidagi ishlaydigan neyronlar qatlami, ya'ni miya hujayralar qatlami, ular faqat qo'lingizni harakat solishga javob beruvchi qatlam xolos. Fikrlashingizga tegishli emas. Miyamizda har xil manbalarda har xil keltiriladi yana bir marta. Endi har xil insonda har xil bo'ladi. Hujayralar taxminan 87 milliardta bo'ladi. 100 milliardta deyshadi ba'zida. Kurpatov 87 milliard deydi. Men unga ko'proq ishonishga moyilman. Mana shu kitobda ham keltirilgan shu manbalar 87 milliardta neyronimiz bor, kichkina kompyuterchalar bor. Boshingizda 87 milliardta ular bir-biri bilan ishlaydi. Undan taxminan 18 milliardtasi sizni fikrlash jarayoningizga tegishli narsa. U nihoyatda kichkina qatlam 2,5 mm bo'ladi. Qo'lim bilan ko'rsatsam даже ko'rsatib ham bo'lmaydi bu narsani. O'ta kichkina bo'ladi, mana shu millimetrlar bo'ladi. 6 ta qatlamdan iborat bo'ladi. Neokorteks deydi. Boshingiz shuni tepasiga shuni yopilgan. Shu narsa sizni o'ylashga majbur qiluvchi narsa. Hayvonlarda yo'q neokorteks. Tushunyapsizmi? To есть insonga berilgan hayvon bu narsadan mahrum qilingan. Endi, to есть shu 18 milliard narsani siz qanaqasigadir o'zingizga ishlatishingiz mumkin. Daholigingiz bo'lsa ham qayerdadir o'sha yerda joylashgan deb o'ylashar edi har holda 2001-yilgacha. 2001-yilda nima bo'ldi, nima uchun biz sal boshqacha o'ylashni boshladik. Demak, 2001-yilda qarab turinglar. Bunga ahamiyat bermaysizlar, hozir aytaman nimani. 2001-yilda daholingni ilmiy asosini qidirishni boshlashgan insonlar. O'zasi 97-yilda shunaqa bir tizim borligini olimlar taxmin qilishgan. Default tizimi degan tizim bor bizning boshimizda. Xususan Gordon Shulman degan odam aytganki, degan neokorteksni o'zi bilan fikrlamaymiz biz. Neokorteksda, ya'ni quyi qatlamda, yuqori qatlamda, aniqrog'i insonda 18 milliardta neyron bo'lsa, undan tashqari yana bitta tizim bor, biz boshimizda ichida joylashgan. Ana shu narsa daholarda yaxshi ishlaydi deb o'shanda nom ham qo'ymagan, prosta passiv tizim deb qo'ya qolgan. Ya'ni passiv deganda biz uni boshqara olmaymiz. Gordon Shulmanning gaplari gap bo'lib qolib ketdi, sababi u isbotlolmadi hech narsani. Bilasiz, ilmiyotda любой narsani isbotlash kerak. Isbotlamasa sizning gapingiz prosta gap xolos.
Va 2001-yilda Markus Reychel degan inson chiqyapti-da, fMRT orqali turli xil tadqiqotlar o'tkazib, bizning miyamizda shunaqa tizim borligini isbotlab beryapti. Ya'ni bu tizimning nomini Markus Reychel default tizimi deb nomlayapti. Aynan shu tizim haqida men kitob yozganman. Default tizimi taxminiy kuchini hisob-kitob qilishga matematiklarning ishi bu. Matematiklarning ishi deganda bu juda ham taxminiy narsa o'zi aslida olganda. Mana shu joyda matematika o'zida taxminiy fan emas, aniq fan to'g'ri. Lekin bu narsa taxminiy. Mana bu son. Lekin son haqiqatan ham hayratlanarli. 30 trillionta ishni bir soniyada bajara olish kuchiga ega ekan bizning default tizimimiz. Tasavvur qilyapsizlarmi? Ya'ni sizni badaningizda tushunishingiz uchun hujayralarni oladigan bo'lsak, mana har bitta hujayra juda ham katta narsa-da. Hujayraning ichida mitoxondriyalar bor, sitoplazmasi bor, apparat Golgisi bor, ichida DNK turadi, dezoksiribonuklein kislota. Bundan tashqari yana boshqa makro, mikro qanaqadir elementlar bor. O'ta bir dunyo narsa-da. O'sha hujayrani ayrim manbalarga ko'ra bitta bir donaga inson hujayrasini murakkabligi 4400 ta inson ishlaydigan zavod bilan teng deyishadi. Bu ham super taxminiy narsa, lekin tushunib olishingiz uchun qanchalik murakkab. Bitta ninani olib turib teringizga bossangiz, taxminan 20 mingta hujayra ustiga ninani uchi bosadi. Shu darajada kichkina narsalar-da. Default tizim shuni hammasini boshqarishga qodir. Birdaniga. Ya'ni bu narsani va default tizim ishlatsam uchib ketar ekanman demayli, yo hech qayerga uchmaysizlar, afsuski. Lekin o'zingizni aqliy faoliyatingizni bir necha 100 barobarga ko'tarishingiz mumkin. Bir necha 10 barobarga desam to'g'riroq bo'lamanchi. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Davron aka, shunaqa kuchli kompyuter bor ekan bizning boshimizda. Bu narsadan biz shug'ullanishimiz mumkinmi? Ya'ni bu narsadan foydalanishimiz mumkinmi yoki prosta tak shu bilan umrimiz oxirigacha qolib ketadimi? Boshimizda ichida. Endi qarab turinglar. Bu kompyuter sizlarda bor, lekin u kompyuterdan siz hech qanaqasiga foydalana olmaysizlar. Foydalanish algoritmlari bor, ha? Qaysidir qismini sizlarga foydalanishga qo'yib berishi mumkin bu algoritmlar. Balki birorta katta qismini hamdir. Bu narsa haqida hozir gaplashamiz. Lekin bitta narsani tushunishinglar kerak. Ongli ravishda boshqarilish jarayoni yo'q. Default sistema uchun bu narsa hech qanaqasiga imkoni bor narsa emas-da. To есть men o'zimni default tizimimni hozir men $1 million pul topishim kerak. O'yla, nima qilsam bo'ladi deb yuklab qo'ya olmayman. U narsaga menga vaqt kerak, ko'pgina vaqt ketadi. Default tizimi o'zidan o'zi sizni tushunib turib, bu narsa kerak ekan deb ishlab ketadigan narsa emas. U ongsiz. Juda katta kuchga ega bo'lgani bilan siz ongingiz bilan default tizimi boshqa narsa. Endi hozir men sizlarga algoritmni beraman. Shu algoritmni qanday qilib ishlatishni so'zma-so'z tushuntirib beraman. Algoritm ishlatish jarayonida men qanaqadir xatoliklar qilgan bo'lishim mumkinmi? Ha, bo'lishi mumkin. Men neyrofiziolog olinmasman. Tim более что default tizimi haqida men bitta narsani tushundim. Даже O'zbekistonda neyrofiziologlar ko'p bilmaydi, nima u, qayerdan va hokazo. Nihoyat kam. Xullas kalom, bu mavzu bo'yicha specialistlar, profilli specialistlar bizda yo'q. Men ilmiy tibbiy markazga 85 marta bordim. Kitobimni ko'rsatganman ko'pchiligiga. Nevrologga ko'rsatdim, Sobitjon akaga, Alisher akaga berdim bitta kitobimni. Tekshirish uchun, to есть ichida ilmiy buglar yoki qanaqadir ilmiy xatolar borligi yo'qligini. Bor joyini ko'rsatishdi, ayrim joylarni. U narsalar olib tashlangan, adashmasam, в принципе kitob to'g'ri yozilgan. То есть men hech qanaqa xato qilmasdan yozdim. Men ixtiroim emas, tim bo'lib, men bu algoritmni Andrey Kurpatovdan olganman. Bizni daholiy algoritmimiz desak ham bo'ladi bu narsani. Endi default tizimini qanday ishlatsa bo'ladi? Demak, boshladik. Qarab turinglar. Default tizim algoritmi nimadan iborat? 4 ta oddiy, sodda qadamdan iborat. Izlanish, intellektual obyektlarni yuklash, g'oyalar qopqoni va hayotda qo'llash. Endi bu yo'llarni, to есть bu narsalarni va shu algoritmning har bitta qadami qanday qilinadi? Qarab turinglar. Demak, men birorta biznes qilmoqchiman. Men o'zimni default sistemamni ishga solmoqchiman. Default sistemamni ishga solishim uchun men mana shu algoritmdan foydalanaman. Algoritmning birinchi qadami izlanish turibdi, ko'ryapsizlar. Kitobda ham yozilgan. Hozir men qanday qilib izlanishni men qilganim sizlarga aytib beraman. Shu 2019-yilda men ishdan chiqib ketgan bo'lsam, ikkita ishdan chiqib ketgan bo'lsam, men niyatim markaz ochish bo'lgan. Biz o'sha Shohroq degan bitta shogirdim bilan, do'stim bilan birga markaz ochmoqchi bo'lganmiz. O'sha paytda default tizimiga men izlanish, mana shu algoritmni qo'llaganman. Qo'limdan keldi markaz ochish. Endi izlanish jarayoni qanaqa bo'ladi? Misol uchun sizda qanaqadir orzu bor, niyat bor, aytaylik IELTS dan 8 olish yoki
biznes qilish yoki yana bir balo va hokazo. Birinchi o'rinda siz maqsad qo'yishingiz kerak. O'zingizga maqsad qo'yishingiz kerak. O'tgan safar gaplashdik. Maqsadni bo'lmaydi, real qo'yishingiz kerak. Boshimda super kompyuter bor ekan, default tizimi bor ekan, любой narsani qilib bera oladi emas, yo'q. Default tizimi sizdan-da ko'ra realroq fikrlaydigan tizim. U faqat raqamlar bilan ishlaydi. Tushunyapsizmi? Mafhumiy orzu va hokazolar вообще tushunarsiz. Default tizim uchun konkretniy narsa kerak. Raqam berasiz, sizga hisob kitob qilib beradi. Raqam bermasangiz, uzr deydi, men tushunmayman, nima demoqchisan deydi. Uni tili shunaqa. Shuning uchun maqsad qo'yganingizda, default tizimini ishlatishdan oldin biznes ochmoqchimisiz yoki alt solmoqchimisiz, konkretroq bo'lsin. Более-менее qilsa bo'ladigan bo'lsin. Misol uchun 10 yildan keyingi maqsadingizni 1 yil ichida qilaman deb harakat qilmang. Yoki ba'zilar meni oldimga keladi-da, Davron aka deydi, $1 million pul ishlamoqchiman deydi. Oyliga necha pul desam, $300 deydi. $300 topyapsan, $1 million topmoqchimisan? Ha, $1 million topmoqchiman deydi. Unaqa insonlarda men kelajak ko'rmayman. $300 dan 600 ga chiqadiganlar bor. 600 dan keyin 1000 ga, 1000 dan 2000 ga, 2000 dan 10 mingga, 10 mingdan 50 mingga va hokazo. Shuning uchun kichkina maqsad qo'ying. To есть kichkina deganda super kichkina emas, 1 yilga qo'ying. Tam alt 7 deysizmi, markaz ochib biznes boshlash deysizmi, farqi yo'q. Endi maqsad qo'yganingizdan keyin default tizimini ishga solish uchun birinchi qadamini bajarasiz. Izlanish jarayoni. Izlanish nima? O'sha maqsadingiz haqida maksimal ravishda ko'proq ma'lumot to'plashingiz kerak. To есть sizning kompyuteringizga, default tizimingizga ma'lumot qancha ko'p bo'lsa, qancha ko'p boshingizga ma'lumotlarni tiqsangiz, qancha ko'pi sizni mana bu ongli baryeringizdan o'tib turib default tizimning ichiga tushsa, shuncha ko'p ma'lumot bo'ladi default tizimida. Shuncha aniqlik bilan sizga o'sha maqsadingizga bo'lgan yo'lni hisob kitob qilib bera oladi yoki g'oya bera oladi qanaqadir. Mana buni qil deydi va hokazo. Ko'p eshitgan bo'lsanglar kerak, olimlarni ko'p realni tushida ochib qo'yadi bir narsani o'ylab o'tirganda yoki aytaylik, misol uchun mana Dmitriy Mendeleyev aytishadi, tushida ixtiro qilgan deyshadi. Tushida ixtiro qilishdan oldin 15 yil, 20 yil u kimyo bilan shug'ullangan. To есть u kimyodan hech narsani bilmasdan turib uxlayotganda bunday davriy jadvalni ko'rgan inson emas. Uni boshida o'zi tayyor aligina qilib bo'lgan. Plastlar bo'lgan, bilim plastlari juda ham katta bo'lgan. U prosta o'tirganda ana davriylikni topa olmagan xolos. Mana bunaqa kartalarga yozib olganda elementlarni o'tirib yillab baqa tuzgan, keyin oxiri tushida ko'rgan yechimni. Uyg'onib turib terib chiqqan keyin. Haligacha ishlatamiz, dunyodagi eng mashhur sxemalardan biri. Shu davriy jadval ko'rgansizlar. Xuddi shunaqa default tizimiga bilim kerak. Izначально bilimi bo'lmasa, undan siz hech narsa ola olmaysiz. Biznes boshlash uchun nima qilishni bilmayapman deydiganlar uchun biznes haqida ko'proq kitob o'qish kerak. Ba'zi odamlar aytadi, Davron aka deydi, men biznes boshlash uchun nima qilishni bilmayapman. Biznes haqida kitob o'qiganmisan? Yo'q, birorta biznesmen bilan gaplashdingmi bu haqda? Yo'q, gaplashmadim. Qattandir birorta biznes g'oyalarini ko'rdingmi, o'rganib chiqdingmi? Yo'q, o'rganib chiqmadim. Qattan biznesdan deb boshingda paydo bo'lishi mumkin. Havodan ola olmaydimi hech narsani? Nima deydi? Tasavvur qiling, meni oldimga bitta odam keldi, Davron aka deyapti, menga pomidorlar o'smayapti огородimda. Pomidor ekkanmisan? Yo'q, ekmaganman. Qarab turibdi menga mo'ltirab. Pomidor ekmagan bo'lsam, pomidor chiqmaydi. Xuddi shunaqa sizni boshingizda nimadir haqida bilim bo'lmasa, o'sha haqida g'oya ham bo'lmaydi hech qanaqa. Default tizimi prosta bilmaydi nima qilmoqchisiz, qanaqa. Shuning uchun maqsad qo'yganingizdan keyin default tizimini ishga tushirish uchun, o'sha maqsadingizga bo'lgan aniqani oshirish uchun siz izlanishingiz kerak bo'ladi. Izlanish deganda kitoblarni ichidan olasizmi ma'lumotni? Misol uchun, mana konkretni keys, o'quv markazi ochmoqchisiz yoki pizzeriya ochmoqchisiz. Pizzeriya ochmoqchi bo'lsangiz, mana YouTube sizga qanday qilib pizzeriya ochsa bo'ladi? Qarayapsiz ma'lumotlarni, kitob sotib oldingiz, birorta pizza maker, pizza ochgan kitobini, pizzeriyaga borib ishlab ko'rdingiz 1 oy va hokazo. Imkon qadar ko'proq pizzeriyani ochish haqida, pizzeriya haqida, pizza tarixi haqida kerak bo'lsa, pizzaga tegishli любой narsa haqida, qanaqa daromad qiladi u, qanchalik marja bo'ladi, taxminan qanchalik foyda bo'ladi, nima qoladi, necha kishi bilan pizzani ochsa bo'ladi, minimalni, dastavkaga ochish kerakmi, joy bilan ochish kerakmi, hamma narsa haqida imkon qadar ko'proq ma'lumot to'plab turib, boshingizga tiqib olayotgan ma'lumotlar. Default tizimiga qanchalik ko'p bo'lsa shunchalik yaxshi. Shu haligi narsani sekin qamrab yig'ishni boshlaydi siz uchun. Birinchi izlanish qadami, mana shu birinchi qadam taxminan 1 oy davom etadi. Mana shu izlanish jarayoni hozir 1 minut. Mana izlanish jarayoni 1 oy davom etadi. Endi keyin ikkinchi qadam keladi. Ikkinchi qadamda biz intellektual obyektlarni yuklash bilan shug'ullanamiz. Esingizda bo'lsa,
birinchi videolarimizdan birida olingan videolarda men vatman haqida gapirgan edim. Vatmanimiz bitta vatmanga maqsadlar yozish haqida gapirdim, haliginaqaga flipchatga. Bitta vatman sizlarga aynan shu default tizimini ishga tushirish uchun kerak bo'ladi. Demak, maqsad qo'ydingiz. Misol uchun pizzeriya ochish. Polni bir oy mobaynida birinchi qadamni qunt bilan bajardingiz. Har kuni ikkitadan pomidor yoki bittadan pomidorni o'sha sizning maqsadingizga erishish uchun kerak bo'lgan ma'lumotlarni to'plashga sarfladingiz. Qanaqa ma'lumotlar farqi yo'q. YouTube'dan ko'rib, pizzani ochgan odam bilan borib suhbatlashasizmi va hokazo. Imkon qadar aqlingiz yetgan narsani to'playsiz. Ikkinchi qadam keladi. Ikkinchi qadam eng qiyin qadam deb o'ylayman bu narsani. Ko'pchilik qila olmaydigan narsa bu. Ikkinchi qadamga 3 soat vaqt ketadi xolos, lekin birdaniga 3 soat. Birinchi qadamga izlanish jarayoniga 1 oy ketadi deyman. Odatda 1 oy yoki 2 oy ketadi. Har kuni yarim soatdan. Bu yerda bo'lsa birdaniga 3 soat ishlashingiz kerak bo'ladi ikkinchi qadamda. Izlanib bo'ldingiz, yetarlicha ma'lumotni to'plab bo'ldingiz. Endi nima qilasiz? Endi bitta xonaga kirasiz. Bitta kunni ajratasiz, kechqurunmi bitta xonaga kirasiz. Vatmanni o'sha vatman katta oq qog'oz bo'ladi vatman. Mana shunaqa A4 listi kattasi A1 bo'ladi ishmisam formati. Katta bo'ladi, shuni yoyib qo'yasiz. O'rtasiga buni yumaloq qilib maqsadingizni yozib qo'yasiz. Hozir ko'rsataman. O'rtasiga mana intellektual obyektlarni yuklash algoritmi. Ikkinchi qadamga spetsial algoritm qilib qo'yganman. Chunki ikkinchi qadam eng qiyini menimcha. Tinch joy topasiz. Bitta vatmanni stolga qo'yasiz, yoyasiz vatmanni stolga. Haliga tak hozir. Vatmanning o'rtasiga maqsadingizni yozasiz. Misol uchun mana hozir. Misol uchun pizzeriya ochish. Mana shunday qilib taxminan katta listni eng o'rtasi, qoq o'rtasini taxminan mo'ljallaysiz. Lineykada o'lchab yurmang. Просто o'sha ko'z mana shu o'rta deyaptimi, shu yerga yozib qo'yarsiz. Pizzeriya ochish. Pomidor yoqasiz. Birinchi 25 minut yoqasizda ruchka bilanmi, flomaster bilanmi xayolingizga kelgan g'oyani, o'sha mana pizzeriyani ochmoqchisiz. Nima qilish kerak pizzeriyani ochish uchun degan savolga xayolingizga kelgan g'oyani, xayolingizga kelgan narsani yozaverasiz. Chekkalarga yozaverasiz. Mana taxminan mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi narsa. Tak. Yozib tashlaysiz. Amerikaga o'qishga ketish mana bu meni shogirdimni default tizimi, default kartasi, ya'ni default xarita deymiz. Yozaverasiz. U mana bunaqa yumaloq qilib tashlagan ekan, har bitta yozgan narsasiga men tavsiya qilaman просто tak yozishni. То есть men bir oy mobaynida izlandim. Bitta xonaga kirdim, o'zingiz bilan suv olib oling, chanqaysiz chunki chiqish mumkin emas u xonadan 3 soat. Tak xayolim keldi. Misol uchun pizzeriya ochish uchun nima qilish kerak? Demak, tak mana men xayolim keldi. Zafar akaning oldiga borib, bir oy pizzeriyasida ishlash. Meni Zafar aka degan pizza maker tanishim bor. Xo'p, tak pizzeriya kimdadir nimadir pul olish. Chopar pizzaga ishga kirish. Tanam. Bu yoqqa. Xayolingizga kelgan g'oyani yozavering. Xayolingizga qanaqa g'oya kelsa yozaverasiz. U g'oyalarning ko'pi уже sizni ongingizdan emas, default tizimingizdan chiqishni boshlaydi. То есть ikkinchi qadamda mana birinchi qadam izlandingiz bir oy, ma'lumot to'pladingiz. Ikkinchi qadam bitta xonaga kirdingiz, vatmanni yoydingiz. 3 soat mobaynida ishga tayyorlandingiz, o'zingiz ogohlantirdingiz hammani. Men 3 soat demaylik, iltimos, men 3 soat band bo'laman, imtihonga tayyorlanyapman, farqi yo'q. O'rtaga maqsadingizni yozasizda, xayolingizga qanaqa g'oya kelsa, o'sha maqsadni amalga oshirish uchun o'sha g'oyani yozaverasiz. Vatmanni yog'iga, bu yog'iga. Tuda yozib tashlang. Bir chekkadan bir qator qilib yozmang. U sizga insho emas. Keyin qarang. Pomidor bilan ishlaysizlar. Pomidor olasizlar-da, 25 minut ishlab, 5 minut dam olasiz, 25 minut ishlab, 5 minut dam olasiz, 25 minut ishlab, 5 minut dam olasiz. Taxminan 6 ta pomidordan keyin ishingiz tugaydi. To есть 3 soat bo'ladi 6 ta pomidor, 25 minut 5 minut bilan yarim soat bo'lsa 6 tasi 3 soat. Oxirgi pomidorda umuman hech qanaqa g'oya qolmaydi, lekin o'sha paytda eng go'shtlilar chiqadi. Men endi tajribamdan kelib chiqayotganman. Menda har xil shunaqa bo'lgan. Oxirgi pomidor bosh xum, g'oya kelmayapti.
onga уже hech narsani o'ylashga qodir emas. Men turibman, xumga o'xshab qarab, kartamga ko'p narsani yozib bo'lganman-da. O'sha paytda kelgan g'oyalar odatda zo'ri bo'ladi, qanaqadir bir boshqacha g'oyalar keladi-da. O'sha ong o'chishini hisobiga u ichkaridan chiqib keladi bu narsa, men bilmayman nimaga. Yozib, to'ldirib taxminan mana shunaqa ko'rinishga keltirasiz. Taxminan mana shunaqa ko'rinishga keltirasiz. Shu. Birinchi, ikkinchi qadamda savol bormi? Keyin hozir 3 bilan 4 tushundiraman. Ovoziga qaraganim yo'q. Birinchi, ikkinchi qadamdan savol bormi biroq kishida? Mabodo bo'lsa, bugun boshlasak bo'ladimi ikkinchi qadam? Yo'q, bugun ikkinchi qadam boshlamaysiz. Vatmin to'rmay qolsa-chi, hech narsa qilmang. Bir marta qilasiz. Ha, Azizbek aka bir marta qilasiz, to'ppa-to'g'ri. Muhtojlikni uyg'otish bo'limini olib tashlaydingizmi? Muhtojlikni uyg'otish emas, g'oyalar qopqoni deb qo'ydim. Olib tashlaganim yo'q, nom qo'yib qo'ydim xolos. Nomini o'zgartirdim. Janoblar, nomini o'zgartirish uchun ham dada bo'ladi. Maqsadga emas, masalan, har tomonlama omadli bo'lish yoki yo'q, qaranglar, to'xtab turinglar. Endi mana shu joyda tushundim sizlarni. Mana bunaqa narsa bor-da, har tomonlama omadli bo'lish sizlarga tegishli emas. То есть omad в принципе insonni qo'lidagi narsa emas. Mana bunaqa narsa bor-da. Muayyan narsagami, muayyan maqsadgami deyapsizlar. Default tizimi tushunmaydi. Muayyan emas narsani. Siz tushuntira olmaysiz, u biologik tizim u, shunaqa bir boshingizda joylashgan. U qanaqadir bir nima deydi, kinoda tam bu ongost emas. Ongosti bilan adashtirmaydi. Ongosti degan termin в принципе yo'q termin. Bu default tizimi. U konkretni joylardan iborat. Dorsomedial qatlam, ventromedial qatlam, mana bu yerda izvininalardan iborat. 5 ta nuqtalar, boshimizdagi 5 ta nuqtalar bir bilan ishlaydi birdaniga. То есть bunga ma'lumot beradi, u bunga ma'lumot beradi. Default tizimini полностью vazifalarni haligacha bilmaymiz. 2018-yilda juda ham katta tadqiqot o'tkazilgan, katta vibrka bilan asosiy vazifasi hozirgi ilmiyot tushunishicha bu fikrlash. Nihoyatda katta manbalarni o'z ichiga olish, ixtiro qilish va hokazo. Default tizimi shuning uchun berilgan insonga. Endi konkretni muayyanlik bo'lmasa, konkretni muayyan ixtiro ham qila olmaysiz. Bu narsa iloji yo'q. То есть konkret muayyan narsa bo'lmasa, misol uchun men universitetga kirmoqchiman. Что? Nima degani u? Kolxoz universitetiga kirasizmi? Qayerga kirmoqchisiz? Konkretni bilishingiz kerak-da. Toshkent davlat yuridik universiteti. Xudoga shukr. Misol uchun yoki Milliy universitet. Konkretni bo'lish kerak. Yoki Namangan davlat universiteti. Misol uchun men o'qiganman shu. Super точно aniqlik bilan yozilgan maqsadgina default tizimi uchun tushunarli. O'sha narsagina default tizimi ishga tushira oladi. Shu, endi qaranglar. Demak, birinchi, ikkinchi qadam prinsip tushunarli. Demak, maqsadim bor. Yuridikga o'qishga kirishim kerak. Intellektual obyektlarni yukladim. Intellektual. Default tizimini ishga tushirish ikkita sababi bor. Hozir ikkitasini ham oxirida aytib beraman. Ikkita asosiy muayyan sabab bor. Intellektual obyektlarni yuklash jarayoni bir marta kechadimi? Ha, bir marta kechadi. Bo'ldi, shu bilan tugaydi. Uchinchisi, muhtojlikni uyg'otish deganman kitob ichida. Bu yerga g'oyalar qopqoni deb qo'yganman. Ikkitasi bir xil narsa, prosta nomini o'zgartirilgan xolos. Hech qanaqa farqi. Uchinchisida, uchinchi qadamida sizlar nima qilasizlar? Hech narsa qilmaysizlar, prosta bitta bloknot, esinglarda bo'lsa, kichkinagina bloknotchanglar bo'lsin deganman o'sha birinchi videoda. Bitta bloknotni olasiz, o'sha bloknot bilan ruchkani oldingizda olib yurish birorta yo'lni qilsangiz bo'ldi. То есть sumkangizda olib yurasizmi? Men misol uchun kichkina sumka bilan yuraman, ko'rgan bo'lsanglar. Ichida stikerlarim, ruchkalarim va hokazolarım turadi. Shu bloknot bilan bittaligini olsangiz bo'ldi. Bu narsa nima uchun kerak? Qarab turinglar. Sizlar miyani logikasini, miya ishlash jarayoni logikasini tushunsanglar bo'ldi. Stress nazariyasi bor-da. Agar misol uchun men oyog'imga, o'ng oyog'imga har kun yuklanma bersam, chap oyog'imga yuklanma bermasam, mana o'ng oyog'im baquvvatlashib, yog'onlashib, o'sishni boshlaydi. Chap oyog'im bilan farq qiladi keyinchalik.
Men misol uchun 5 yil faqat o'ng oyog'im bilan biron narsani ko'tarsam yoki faqat 5 yil o'ng qo'limni mushagini baquvvatlashtirsam, bu qo'lim bilan hech narsa qilmasam, mana o'ng qo'lim mushaklari katta bo'ladi, chap qo'limda farq qiladi. То есть nagruzka tushgan joy organizm uchun o'zgarish berishga, organizm o'sha joyga o'zgarish beradi. Bu narsani stress nazariyasi deydi. Ya'ni badaningizda qaysi joyingizga stress kelsa, hozir. Tak. Badaningizda qaysi joyingizga stress kelsa, majoziy ma'noda shu joyingiz o'zgarishni boshlaydi. Aytaylik, men misol uchun mushum bilan qanaqadir bir qumli mushakligina meshok urishni boshlasam, yengil urishni boshlasam, sekin-sekin qavaraqlar paydo bo'lib qotadi. Men mushularimiz o'zgarishni boshlaydi. Suyuklarim qotishni boshlaydi, baquvvatlashadi qo'lim. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Siz nima qilyapsiz? Bitta niyat qo'yapsiz o'zingiz uchun. Prosta tak maqsad yoki siz xohishingiz emas, konkret muayyan niyat. Demak, o'qishga kirmoqchiman yuridik universitetga misol uchun. Undan keyin haligi narsa uchun vaqtingizni har kun bittadan pomidor vaqtingizni sarflab yoki ikkitadan pomidor nimadirlarni qidiryapsiz. Nimadirlarni qidiryapsiz. Shu qidirish uchun, shu narsani qidirish uchun bir oy mobaynida har kuni 1 soatda qanaqadir ma'lumotlarni olish uchun shu o'qishga kirish haqida, qanaqa fanlar kerakligi haqida, kirgan odamlar bilan gaplashish haqida. Bu narsaga siz energiya sarflayapsiz. Bu ham men uchun muayyan bir stressda energiya sarflayapsiz. Siz bitta muammoga energiya sarflayapsiz to'xtamasdan. Keyin ikkinchi qadamda nima qilyapsiz? Bitta xonaga kirib, miyangizni qiynab tashlayapsiz. 3 soat davomida tug'diryapsiz haligi g'oyalarni, majburlab. Iloji yo'q, default tizimi haligi narsani o'zi uchun, demak bu juda ham bir muhim narsa ekan sifatida qabul qilishni boshlaydi. O'zini qanaqadir bir kuchini, qismini o'sha muammongizni yechishga sarflashni boshlaydi. Tezroq yechilsa muammo men jonga tegib ketdi degandek bo'ladi, tushunyapsizmi? Xuddi bitta juda bir aqlli daho og'ayingiz bor, prosta u dangasa. Uni oldiga kelaverib tiqishtiradi, o'rningdan tur, mashinani yechib ber, o'rningdan tur, mashinani yechib, oxiri deydi turib siz uchun yechib beradi shu narsani yoki yechimini topib beradi yoki ko'rsatib beradi nima qilishni. Default tizimi ham xuddi shunaqa dangasa og'ayni. Qayerdadir yotibdi, ongli ravishda siz bilan hech qanaqa aloqasi yo'q uni. U juda ham katta ishni bajaradi. Uni o'rnidan turg'izish uchun o'sha muammoingizga siz ongli ravishda ko'proq energiya sarflashingiz kerak. Ko'proq bilimni tiqaverishingiz kerak. Jo'nataverishingiz kerak, ma'lumotni ichkariga jo'nataverishingiz kerak. U haligi ma'lumotlarni keyin перестроенияsi bilan shug'ullanishni boshlaydi. То есть qanaqadir klassifikatsiya qiladi, uni baqajatadi, buni baqajatadi, jonga tegishli muammo deydi. Bunday qo'shib turib sizga g'oyani ko'rsatib beradi. Mana shunday qilsam amalga oshadi deydi. Xuddi shunaqa ishlaydi. Endi shu bitta ikkita qadam bajarganingizdan keyin 3-qadamda default tizimi sizga to'xtamasdan g'oyalar berishni boshlaydi. Может быть, tushingizda ko'rasiz qaysidir g'oyalarni. Shuning uchun men bloknotni uxlab yotganingizda naqaysiz oldida ham, kravatingiz oldida ham tutishni tavsiya qilaman. Mobilda tushingizda qanaqa yechim ko'rsangiz, uyg'onib yozib olish uchun. Sababi juda oddiy. Bir marta yuzni yuvib kelganingizdan keyin yoki shuni hojatxonaga kirib chiqsangiz, ko'p bo'lgan sizlarda ham tush eslay olmay qolishingiz mumkin. Bo'lgan bo'lsa kerak sizlarda, ertalab turdingiz, tushingizni o'yladingiz, va zo'r tush ekan dedingiz. Cho'milgani kirib chiqsangiz esingizda yo'q. Esingizda borligi ham esingizda, boya eslab turdingiz. Shu narsani ham eslay olyapsiz. Voy, hozir esimda edi deyapsiz-da. Lekin tush nimaligi esga kelmayapti. Xuddi shunaqa g'oya ham ketib qolishi mumkin. Shuning uchun 3-qadamda g'oyalar qopqoni deyiladi. Endi bu kartani ko'rsataman, o'zi kichkina bloknotcha bo'lasizlar. Kelgan g'oyani yozib olasiz. Qanaqa g'oya, fikr kelsa o'sha sizning maqsadingiz borasida, shuni yozib olasiz. Yozib olasizda kun bo'yi yozib yurasiz, o'qishda bo'lsangiz ham, ishda bo'lsangiz ham, uyda bo'lsangiz ham, kechqurun keyin bitta choy damlab, haligi kartangizni ochasiz, vatmaningizni, yozilgan vatmaningizni, bloknotdagi narsalarni vatmanga ko'chirib olasizda, shunaqa qilib sekin boyintirasiz vatman. Boyib qo'shiladi. Ba'zilar aytishi mumkin, vatman to'lib qolsa nima qilamiz? Juda oddiy, bitta vatmanni yoniga o'ylaysiz skoch bilan. Tamom, bunaqa oddiy narsalar hammani yemaydi. Taxminan 2 hafta yoki 1 oy mobaynida mana shu bloknot bilan prosta tak o'zingiz ishingizni qilib o'qishingizga tayyorlansangiz, o'qishingizga tayyorlanib yuraverasizda. Prosta g'oya kelganda yozib olsangiz bo'ldi, tutib olsangiz bo'ldi. Xohlasangiz elektron variantda bo'lsin bu narsa. Nima deydi? Urf-odatlarga ko'ra bloknot bilan ruchkani tavsiya qilaman. Chunki bu ota-bobolarimiz qo'l bilan yozishdan foydalangan bunaqa masalalarda. Shuning uchun может быть bu bizning miyamiz sal yaqinroq bo'lsa kerak, menimcha. Endi 3-qadamni shunaqa qilib bajarasiz. То есть bitta narsani tushuningda, bu yerda bitta xavf momenti bor. То есть siz xarakteringiz o'zgarish berishi mumkin. Men o'zim sezgan narsam, siz uchun maqsad любой narsadan olib qoladi. Shunaqa odam bo'lib qolasizki, qilmasangiz bo'lmaydigan bo'lib qolasiz, qanaqadir. Точно. Bu то есть shansingiz oshadi eski. Boshqa dangisalarga qaraganda, boshqa o'sha narsani qilishga qo'rqadigan qaraganlarda siz energichni, tezroq harakat qiladigan bo'lib qolasiz.
Manimcha default tizimi qanaqasigadir, manimcha shu bizni miyamizdagi batareyka bo'lmish retikulyarniy formatsiyani ham energiyaga boyitib ishga tushirib yuborish ehtimoli bor. Lekin endi bu narsa ilmiy tasdiqlanmagan. Bu shunaqa ekan deb ertaga tarqatib yurmaylar bu gapni. Shuning uchun qarab turinglar. Birinchi qadam izlanasizlar, ma'lumot to'playsizlar, o'zingizlarni maqsadinglar borasida. IELTS bo'lsin, boshqa bo'lsin farqi yo'q. Ikkinchi qadamda vatmanga yozasizlar. Intellektual obyektlarni yuklash deganda boshingizdan default tizimdan sug'urib, g'oyalarni tashlaverasiz ichiga. Uchinchi qadamda bir oy mobaynida bitta bloknot bilan, ruchka bilan yurasiz. 2 hafta ham bo'laveradi. Tik yozib, kechqurun kelib turib, yana kartani ichiga yuklayverasiz. Kartangizga ko'rib turing har kuni. Ne ko'rib turing, choy poy ichibmi, bir narsa chaynabmi, напряжённый qarash kerak emas, просто o'ylab, qarab, g'oyalarga qarab, men bu g'oya bilan bu g'oya bir-biriga bog'liqlik joyi tuyulib qolsa, strelka o'tkazib qo'ysangiz ham bo'ladi, ruchka bilan. To'rtinchi qadam bu real hayotda qo'llash. Bu qadam nimadan iborat? Просто kelasiz biror kuni, уже ham 3 ta qadam cho'tka bajargan bo'lsangiz, default tizimning ichidan birorta g'oyani yoki 2-3 ta g'oyani tanlaysizda, hayotda qo'llab ko'rasiz. Tamom. Topshiriq yozasiz, qo'llab ko'rasiz. Endi qo'llash qo'rquvi bor ba'zilarda. Hayotda nimadir qilishni boshlash qo'rquvi bor. Bu qo'rquvni yengish ikkita yo'li bor. Birinchisi default tizimini yoqish, ya'ni haligi 3 ta algoritmdagi birinchi 3 ta qadam bajarsangiz, to'rtinchisi o'zidan o'zi chiqib ketadi. Bu точно. Agar to'g'ri bajargan bo'lsangiz. Ikkinchisi, haligi katta qo'rqadigan narsangizni kichkina qo'rqmaydigan topshiriqlarga ajratasizda, shunaqa topshiriqlar bilan bajarib tashlaysiz. Yo'qib tashlaysiz. Katta devni kichkina 10 ta devcha qilasizda, har bittasi bilan bittani urushaverasiz. Endi default tizimi ishga tushadimi bittada Davron aka? Bu narsa ko'p faktorlarga bog'liq. Birinchi o'rinda uyqu sifatiga. Kam uxlasangiz default tizimini yoqa olmasligingizga deyarli 90% shans bor. Kam degani sizni me'yoringizdan kam degani. Kimni me'yori qanaqa? Это уже menga qorong'i, men bilmayman. Meni me'yorim men bilaman. Meni me'yorim 8 soat. Men 8 soatdan 1 soat kam uxlagan kunim, men kam raqam yodlar edim. Men o'sha doimiy ravishda o'zimni kuzatuvda olib borganman. 400 ta, 420 ta yodlab turgan inson reski 300 ta, 280 taga tushib qolar edim men. 1 soat kam uxlasam, meni aqliy faoliyatimga reski zarba bo'lardi bu narsa. Faktichki men doim cho'tka uxlashga harakat qilganman. Doim shu uyquga sharoit qilib berishga harakat qilganman o'zim uchun. Bu bir. Ikkinchidan, alkogol, chekish va hokazolar bo'ladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan default tizimingiz ancha past ishlaydi. Ancha tuppa energiya yetmaydi ishlashga. Может быть, qaysidir strukturani уже dabdala qilib bo'lgan bo'lishingiz ham mumkin. Uchinchi moment stress. Men bu stressiy gormonlar qonda bo'lishi sekin-sekin buzilganlikka olib keladi. Hayolingiz buziladi, aqliy faoliyatingiz buziladi. Odam qo'pol qaytganda tup o'ylashni boshlaydi. Demensiya boshlanishi mumkin, mozgovoy demensiya. Bu odatda qarilikda bo'ladi. Agar o'zingizga qaramay yursangiz, demensiyaga uchraysiz. Sal ertaroq boshlanish ehtimollari ham bor. Bu narsaga turli xil kasalliklar sabab bo'lishi mumkin, даже COVID sabab bo'lishi mumkin. Ehtiyot bo'linglar shuning uchun. Shunaqa default tizimi Superman emas, bu insoniy struktura. Siz ongingizdan 1000 marta kuchli bo'lgani bilan insonniki default tizimi. Mabitniki emas, insonniki. Tushunib oling shu narsani. To есть u ham xato qilishi mumkin, qanaqadir. Lekin sizni ongingizga qaraganda ancha kamroq xato qiladi. Tak, kimda qanaqa savollar? Keyin yana bitta moment, savollarni yoqishimdan oldin. Default tizimini ikkita sabab bilan yoqiladi. Birinchisi g'oya topish uchun, biznes uchun. Ikkinchisi haligi motor yoqish uchun. Retikulyar formatsiyasi degan narsa bor boshimizda, o'sha narsa yoqib beradi sizga. Siz beshinniga o'xshab ishlashni boshlaysiz. Shu 3 ta qadamni to'g'ri qilsangiz, IELTS'mi shunaqa tayyorlanishni boshlaysiz, o'zingiz ham tushunmay qolasiz nima qilyap turganingiz. Majburlaydi siz default tizimi. Tushunyapsizmi? Siz uchun men ko'p aytaman-da, maqsad haligi bir mavhumiy narsa-da, real. Muhtojlik bo'lsa, tasavvur qilinglar, maqsadingiz muhtoj bo'lsa, siz muhtoj bo'lsangiz, misol uchun mana hozir Abubakr bo'g'ish boshlasa yoki Begzit aka mana bo'g'ish boshlasa, men havoyim yetishmasdan nima qilishni bilmasdan ruchka bilan ko'z po'zimni o'yib olaman. Misol uchun men chunki menga havoga men muhtojman. Men havosiz qancha yashayman? Yasholmayman. 5 minut ham yasholmaydi odam havosiz. Yoki aytaylik, suvsiz ovqatsiz qolib ketsam, men вообще inson vahshiylashib ketishi ham mumkin-da. Bir kosa osh deb urushasiz, talashasiz, chunki muhtojsiz haligi narsaga. Sizga iloji yo'q, nimadir qilish kerak. Xuddi shunaqa maqsadingizga muhtojlik paydo bo'lib qoladi. Sizda default tizimi haligi narsani ongli ravishda misol uchun biz bilamiz-ku, mana ong
ko'p narsani hal qiladigan narsa emasda. Mana biz bilamiz, yaxshi yomonni ajrata olamiz. Halol harom ajrata olamiz. Ko'pchiligimiz ajratamiz, bilamiz nima yaxshi, nima yomon, nima qilish kerak emas. Boy bo'lish uchun nima qilish kerakligini ham bilamiz. Savob bo'lish uchun nima qilamizmi? Yo'q, odatda qilmaymiz. Sababi shundaki, ong tushunadi. Undan kuchliroq tizimlar bu narsani inobatga olmaydi. Do'stlar muhtoj emas. Tushunyapsizmi? Mana maqsadingizga erishishga muhtoj emasligingiz uchun siz maqsadingizga finishga erishmayapsiz. Hisobda shunaqa. Shuning uchun default tizimga kirgan narsa avtomatik muhtojlik darajasiga chiqib ketadi. To siz u narsani qilmasdan tura olmaydigan bo'lib qolasiz. Miyangiz majburlaysiz. Turasizda o'zingiz harakatlanishni boshlaysiz. Tak, savollar bormi? Tak. Bundan boshqa algoritmlar ishlatish uchun ham bormi ishlatish uchun? Tizim ishlatish uchun. Yo'q, bundan boshqa algoritmlar yo'q. Men bilmayman har xil. Vatmanga tayinli g'oyalarni yozish kerakmi yoki miyaga kelganmi? Qarab turing, agar ma'lumotni to'g'ri to'plagan bo'lsangiz, yetarlicha ma'lumot bo'lsa, в принципе, g'oyalarning 80-90% tayinli bo'ladi. Chunki ma'lumotdan kelib chiqqan holatda chiqadi u g'oyalar. Savol, g'oyalarni bajaramiz hammasini vatmandan yo hammasini bajarmaysiz. Abbos aka, qarang. 4-qadamda bittasinimni ko'rasizda vatmanda ko'p pishgan g'oyalar turgan bo'ladi. Ko'pi default tizimidan chiqqan bo'ladi. U tasavvur ongingizni mahsuli bo'lmaydi u narsa. Boshqa narsa mahsuli bo'ladi. Tanlab turib bajarib ko'rishingiz kerak. Yana duch kelgandim, yo'q, duch kelganimiz. G'oya yo'qligi qiynayapti. Aniq maqsad yo'q. Vatman bo'lish shartmi? Doska bo'lmaydimi? Aslida aka, doska bo'laveradi. Vatman bo'lsa yaxshiroq menimcha. G'oya yo'qligi qiynashning sababi deyarli sizda yetarlicha ma'lumot bo'lmasa kerak-da. G'oya ma'lumotdan kelib chiqadi. Miya nimagadir to'ldirilib, tug'ilganingizda miyangiz bo'sh bo'ladi. Absolutniy bo'shlik bo'ladi. Xitoyda tug'ilganingizda siz xitoycha gapirardingiz. Hattoki ona tilingiz ham kirgan miyaga tashqaridan. To есть o'rgatishgan sizga gapirish. Tushunyapsizmi? Biz gapirib keta olmaysiz. Agar orolga tashlab qo'ysa, o'zbekchada gapirmas deysiz. Xuddi shunaqa g'oya ham o'zidan o'zi kela olmaydi. G'oyaga yetarlicha ma'lumot kerak. Kompyuteringizga, boshingiz o'sha default tizimingizga ma'lumot kerak. G'alati ideyalar hech nima qilmaydimi yozsa. Tak. Sevara qarab turing. Ma'lumotni, ya'ni birinchi qadam izlanish qilgan, to'g'ri qilgan bo'lsanglar, g'alati ideyalar в принципе kelmaydi. Odatda shu ma'lumotga asoslangan ideyalar kerak. Yaxshi. Maqsadga vaqt belgilash to'g'rimi? Nisbatan to'g'ri. Men lekin vaqt belgilamayman odatda. Qarang. Belgilash to'g'ri vaqtda. Belgilash to'g'ri. O'sha aytgan vaqtingizga to'g'ri kelmay qolsa, mabodo siqilish noto'g'ri. To есть ba'zida o'tib ketib qolish ehtimoli bor. Maqsad topishda yordam beradimi? Yordam beradi. Unaqa bunday qiling mana. Abdurahim Abdurazzoqov. Mana sizga default tizimini ishlatish yo'li. Maqsad qo'ying, maqsad topishni maqsad qilib qo'ying. Juda oddiy, taftologiyaga o'xshashi mumkin, lekin oddiy narsa. Maqsadim topishni bilmayman. Demak, maqsadim topishni o'rganish. Shu haqda ma'lumot qidiring. Qanday maqsad topsa bo'ladi? Turli xil odamlarni eshiting, qidirib ko'ring, bitta odam bilan gaplashib ko'ring. Siz qanday maqsadingizni topgansiz? Siz qanday maqsadingiz? Keyin bitta karta chizing, default karta. Maqsadingiz shu an ichidan chiqib kelishi mumkin. Birinchi vatman bilan ikkinchi vatman bir xil maqsad qo'ysa bo'ladimi? Ha? Davron Turdiyev, ha? Maqsadga tegishli bo'lmagan g'oyalarni yozsak ham bo'ladimi? Yo'q, menimcha maqsadga tegishli g'oyalarni yozmaysiz. Endi qarang. Birinchi qadamni to'g'ri qilgan bo'lsangiz, intellektual obyektlarni yuklash jarayonida в принципе maqsadingizga tegishli emas g'oya boshingizdan chiqmasligi kerak. Odatda chiqmaydi har xil. O'sha kirmoqchi bo'lgan institutga bog'liq faktlarni yozsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Izlanish olib boringlar mana. Mamlakatda birinchi qadamni tashab ketsa-chi, uni qilsa-chi, buni qilsa-chi. Shu algoritm borcha bajaringlar. Boricha shuni bajarib ko'ringlar-da, o'shanda yonadi default tizim. O'zi yonadi deganda o'chib turmaydi, u boshqa ish qiladi-ku. Boshqa muhim ishlarni qiladi. Tushunyapsizmi? Sizning universitetingiz default tizim uchun muhim emas, chunki universitetingiz bemalol yashashingiz mumkin. Millionlab insonlar yuridik universitet haqida eshitmagan yashab yuribdi. Default tizim ham shunaqa o'ylaydi, kerak emas deydi. Shuning uchun muhtoj emas u narsaga. Siz muhtojlikni ko'rsatishingiz kerak. Mana ma'lumotni tiqavering ma'lumotni boshingiz ichiga o'sha narsa haqida.
undan keyin haligi intellektual obyektlarni yuklang, g'oyalarni chiqarishga harakat qiling. Default tizimi sekin bitta bo'limini ajratadi. Davron aka yomon odatlarni tashlay olmayman. Har doim miyamni, ana dominantalar ertaga tushmasmidi videosi? Yo, dominantalar nazariyasi videosi bor bizda. Videoni ko'ringlar, videoni ko'ramiz. Agar videosi bo'lsa tashlab beramiz. Dominantalar haqida gaplashamiz. Yomon odatlarni tashlash eng qiyin masala. Qanaqa ma'noda? Ko'p vaqt ketadi. Qiyin emas o'zi aslida. 3 oydan 6 oygacha vaqtni oladigan narsa. Bitta tashlab olmaysizda, odatda ham bunaqa bo'ladi. Bitta tashlaydigan insonlar ham undan oldin bir necha oy bir narsa bo'lib kelgan bo'ladi, to'planib keladi. Tirs yorilgan paytini ko'ramiz. Biz o'shanga bitta tashladi deb o'ylaymiz, odatda unaqa bo'lmaydi. Tushuntiraman. Men ham uy ishlariga dangasalik qilaverganman. Uy ishlariga dangasalik qilsa juda oddiy-ku. Mana qarab turing. Men erkak kishi bo'lib turib, mana shu uylanishimdan oldin mana shu joyni men o'zim yig'ishtirardim, aytaylik. Bu mana biz ish uyimiz. Bu yerda biz ishlaymiz, syomka qilamiz. Bu kvartirada men odatda yig'ishtirmoqchi bo'lsam, misol uchun topshiriqlar qo'yardim. Stikerlarni olardim. Stikerlar olardimda. Tak, topshiriq qo'yardim misol uchun. Stol ustini yig'ishtirish, birinchi stiker. Pax. Zaldagi divanlarni yig'ishtirib qo'yish. Tax. Zaldagi daskani yig'ishtirib qo'yish. Pax, zaldagi polni yig'ishtirib qo'yish. 4 ta 5 ta stiker. To есть bo'lib chiqardim ishni. Stikerlarga yopishtirib, uyishini hali qilsangiz, misol uchun hamma kosani yuvib qo'yish. Hamma qoshiq yuvib qo'yish. Jindilik tuyulishi mumkin, zato ish bitadi. Konkretniy ish bitadi. O'shanda dangasalik qilamiz. Dangasalik qilishingiz sababi, "Oho, shuncha ko'p ish turibdi" deysiz. Hali ko'p ishni shuna bo'lib olib keling, bitta chiqsa 10 kishini urib bo'lmaydi. Bitta kelsa, в принципе, eplasa bo'ladigan narsa. Xuddi shunaqa. Default tizimini qayerda qachon qo'llab bo'lmaydi. Default tizimini bilmadim, qayerda qachon qo'llab bo'lmasligini. Deyarli hamma joy qo'llasa bo'lsa kerak. Savol: qizlar ko'pincha dangasi bo'ladimi yoki erkaklar? Bilmadim. Bunaqa korrelyatsiyani ko'rmaganman shu paytgacha. Tak, qizlar dangasanmi, erkaklarmi? Bilmadim. Endi qaysi uy ishlariga erkaklar dangasaroq menimcha. Boshqa qanaqadir ishlarga qiziqishga qarabdi. Bir narsa deyish qiyin. Xo'p, maqsad topishda yordam beradimi? Ertaga Samarqandga kelasizmi? Yo'q, Samarqand bo'ling. Xo'p, g'oyalarni qanaqadir saralash kerakmi? Yo'q, saralash kerak emas. Saralash ortiqcha ish. Izlanish bilan 7 soat shug'ullanish kerak bir kunda. 2 ta pomidor yetib ortib toshib ketadi. Eng qizig'i 2 ta pomidor shug'ullanish kerak ekan, demanglar iltimos. Bitta pomidor shug'ullanaman deylar, bo'ldi. Bitta pomidor qildinglarmi, normalni. Agar undan keyin yana bir narsa qilginglar kelsa, yana qilinglar. Qilginglar kelmasa, qilmanglar, tamom, bitta pomidor zot ishlab qo'ydinglar. Tushunmasdan ham turib bundan foydalanib yurgan odamlar bormi? Shunaqasi ham bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Bo'ladi. Default tizimidan deyarli hamma olimlar default tizimdan shug'ullanadi. Tasavvur qiling, mana misol uchun mana o'sha olimlarni olaylik. Aytaylik, Albert Einstein, fizik. Fizika haqida bilasizlarmi qancha ma'lumot bor boshida? Tasavvur qilyapsiz. Unga g'oya kelmasdan kimga kelsin? Bizga kelmaydi to'g'ri. U yillab to'plagan ma'lumotlari bor. U narsa strukturalarga aylanib, kartotekaga joylashgan boshi ichida. U tushida ko'radi fizikani. Ungida g'oyalar keladi. To'xtamasdan nimadir yozib yurgan insonlar. Daholar ahamiyat beradi. Daholar juda ko'p narsa yozib yurishadi. Chizib yurishadi. Qo'li doim nimadir yozadi. Sababi default tizimining ichida haligi bitta yo'nalish bilan shug'ullanavergandan shunaqa g'oya ko'payib ketgan, u chiqaveradi, to'xtamasdan chiqaveradi. Xo'p, siz traderlikka fikringiz qanaqa? Kriptovalyuta o'rganmoqchiman. Sardor aka, o'rganib ko'ring. Men hech qanaqa fikrim yo'q. Traderlikni umuman tushunmayman. Olib sotarlik menimcha birjada. Kriptovalyuta borasida adashmasam biz ham kriptovalyuta sotib olgandik bir paytlar. Shiba coin degan. Nima bo'ldi? Kuydik. $500 ga adashmasam kuydikmi, kuymadikmi bilmadim. Hayot biladi. Hali mana shu turgandir qayerdadir ozginasi. Shu o'rganib ko'rish kerak. Kelajagi bormi yo'qmi, uni bilmayman. Konkretni analitiklardan yoki aytaylik Taleb Nasimov videolarini ko'ring, ingliz tilidagi videolar bor. YouTube'da kriptovalyuta haqida gapirgan leksiyalar bor. Shu insonga ishonsa bo'ladi. Men vazifalarni vaqtida qila olmayman, hech narsa qilmayman. Aka, sizga o'xshab ongi va miya haqida turli xil ma'lumotlarni yig'ib YouTube'ga kanal ochmoqchi. Nima maslahat berasiz, ustoz? Abdurahmon aka, YouTube'ga kanal ochuvchilar uchun maslahatim. Qarab turinglar.
juda oddiy metodikani beraman, super metodika. YouTube'ga kanal ochmoqchi bo'lgan uchun, insonlar uchun вообще undan-da zo'r metodika yo'q. Butun dunyodagi eng kuchli metodikani beraman sizlarga hozir. Kamerani yoqasiz, zapis qilasiz, haligi narsani YouTube'ga qo'yasiz, bo'ldi. Tamom, boshqa hech narsa qilinmaydi. 3 ta etap. Kamerani yoqding, gapirding, YouTube'ga qo'yding. Boshqa hech narsa kerak emas. Sizlar byudjetdan kelib chiqinglar-da. Biz mana bu mikrofonlarni, godokslarni, освещенияni, $3000 kamerani, orqadagi $250 nanlightlarni olgunimizgacha deta bir yil, 2 yil mobaynida juda bir sifati katta video qo'ymaganmiz. Sekin-sekin sifat oshib borgan. Kompyuterlarimiz kuchayishni boshlagan. Qanaqadir yangiliklar qilganmiz va hokazo. Boshida boshlamoqchi bo'lsangiz, byudjet kerak emas. Bitta fuflagonskiy telefon bo'lsa ham bo'ldi. Ovozi xirillasa ham mayli. Hech narsa qilmaydi. Odamlar sizni eshitsa bo'ldi. Tushunyapsizmi? Mana misol uchun bitta bloger bor, kontentni откровенныйga bari juda bir zo'r kontentni bo'lmaydi, hech qanaqa ma'lumot topa olmaysiz. Ko'rmaganingiz ham yaxshi. No, aytib qo'yaman ismini. Amiran Sardarov degan inson bor. Dnevnik Xacha degan video olganda, u просто kichkina bitta anaqa kameradan boshlagan. 1 yilda 900 ming kishini to'plagan shu inson. Trash content ham olgan, orasida g'alati kontentlar ham bor, tam diskotekaga kirgan joylar. No, nima qilgan? U nima qilishni bilmaganda kamerani olgan, o'zini olib YouTube'ga qo'yavergan. Shu bilan hozir adashmasam 5 milliondan ortiq podpishchilar. Shu, to есть aktiv bo'lsangiz bo'ldi-da. Men misol uchun YouTube'da juda aktiv emasman, ahamiyat bergan bo'lsanglar. Men endi bloger bo'lish niyatim ham yo'q. Aytmoqchimanki, YouTube yurg'izmoqchi bo'lsanglar, aktivroq bo'linglar. Ko'proq video tushsa odam ko'proq kelaveradi. Biz o videoni bir chiqarib ham qo'yamiz ba'zida o'zimizcha. Xo'p, Silovali kitobida dofaminga to'g'ri foydalanish yozilgan ekan. To'liqroq tushuntirib bera olasizmi? Dofaminni, yo'q, men dofaminni to'liq tushuntirib bera olmayman. Qarab turinglar. Dofamin narkotikda, qo'polroq aytganda, tabiiy narkotik, anaqa yomon naqasi yo'q. Bunaqa. Tak. Dofamindan to'g'ri foydalanish uchun, endorfin, dofaminlardan to'g'ri foydalanish uchun tasdiqli ta'limni tanlaylik. Men boya aytdim-ku, esingizda bo'lsa, dressirovka haqida gapirdim. Nerichitsi na sobaku degan kitob bor. Karen Pryor degan ayol yozgan. Nihoyat dahshat o'zini o'zi tarbiyalash qilish haqida. Nerichitsi na sobaku, ya'ni itga irillama degan kitob buni. U kitobda shunaqa narsalar borki, mana aytaylik, ingliz tili bilan shug'ullanyapti. Har 10 ta so'zga yoki har 50 ta yodlangan so'zga shokoladni kichkina bo'lakchasini tiliga qo'yardi. Haligi to'ymaydi unga, lekin shirinligini ta'mini his qiladi, yoqardi unga shokolad. Keyingi har 50 ta so'zga yana shunaqa qiladida. Ko'p qilish, soatlab shu narsaga o'ziga sharoit yaratib bergan, sababi ozgina shokoladga to'yib qolmaysiz. To'yib bo'ldi shokolad yeyim kelmaydi darajaga borib qolmaysiz-ku. Har kuni shunaqa qilgandan haligi so'z yodlashga shokoladning mazasi bir-biriga bog'lanib qolgan. To есть miya so'z yodlashga majbur qildiradigan bo'lib qolgan haligi ayolning o'zidan o'zi. U adashmasam delfinlarni dressirovka qiladigan ayol bo'lgan. U shunaqa sistema o'ylab topgan o'zi uchun. Eng qiyini delfinlarni dressirovka qilish. To salto otadi delfinlar ko'rganmisiz? Bunday chiqib turib suzadi bir bolalar. U tushuntira olmaysiz. "Voy, salto otmasang ovqat beraman" deyish mumkin emas. O'ta qiyin masala. Juda katta aqlli inson bo'lish kerak, metodikani tushunish kerak. U delfinni shu darajaga keltirish uchun. Xuddi shunaqa o'zingiz ham turli xil holatlarga solsangiz bo'ladi. Misol uchun bitta pomidor uchun bitta kichkina MM deymiz. Yoki bitta pomidor uchun olmalarni to'g'rab qo'ysangiz bo'ladi yoki haligi anaqa aytaylik, mandarinlar, shirin mandarin ochib qo'ysangiz bo'ladi, bittani yevorsangiz bo'ldi. Har bitta pomidori har 5 minutiga bittadan mandarin, misol uchun bitta mandarin bo'lachasida. O'sha narsa tezlashtiradi haligi rivojlanish jarayonini. Dofaminniy udarda bu ham organizmga. Mazza qiladi organizm. Siz uchun o'qish narkotik bo'lib qoladi. To есть o'qishga tortadigan bo'lib qolasiz. Xuddi shirinlikka tortgandek keyin. Amerikaga keta oldimi? Boyga o'quvchisi Amerikaga keta oldimi? Yo'q, bilmayman to'g'risi. Ochiq oydin bilmadim. Xabarim yo'q. Keta oldimi, yo'qmi? Keta olmagan bo'lishi ham mumkin. Izlash bilan necha soat? Tak. Bitta pomidor yetam. Oila bir-biriga bog'liq bo'lishi shartmi? Yo'q. Default tizimini xalaqit beradigan narsalar aytdingiz boya. Chekish, iltimos shu narsalarni ko'proq sanab bering. Tak. Asosiy narsalar shu: kam uxlash, to есть me'yoridan kam uxlash, ahamiyat bering. Xo'p, me'yoridan kam uxlash. Miyangiz polni to'yib, uyquga polni boyovoy holatga kelish kerak har safar. Kimgadir 6 soat yetar balki. Hamma har. Ichish chekish, zarba yemaylik boshingizga iloji bo'lsa. Bu ham juda ham katta zarar. В принципе shu. Stress asosiysi. Boyga mana shu 1 minutdan o'tib ketgan nima maslahat berasiz? Hech narsa maslahat bermayman, janoblar. Sizlarga men hech narsa maslahat. Maymuncha testda
bloknot tutishni boshlashingiz bilan sekin kamayishni boshlaydi. Bizga bunaqa narsani o'rgatishganda, katta narsani orzu qilib va hokazo. O logika yo'qda bu narsada. Katta narsani odam qila olmaydi. Siz uy qura olmaysiz. Devor ham qurib bo'lmaydi. Shuni tushunsanglar bo'ldi-da, buni tushunish emas, his qilsanglar. Devor qurib bo'lmaydi, bitta g'isht qo'yib bo'ladi, xolos. Keyin g'isht qo'yib bo'ladi, 3-g'ishtchi. Keyin oxirgi g'ishtda devor tugagan bo'ladi. Faqat devor ertagidan chiqmaydi, yo devor olib kelib turibdi, qo'ymaysiz siz. Tushunyapsizmi? Devor qurib bo'lmaydi. Maqsadga ham erishib bo'lmaydi. Har bitta qadam alohida bo'lishi kerak. O'sha narsaga aqlingizni trenirovka qildirib olsangiz, shunaqa qabul qilish kerak. Любой katta narsa siz uchun bitta qadamdan iborat bo'ladi har safar. Любой narsani qo'rqmasdan boshlab yopishtirishni boshlaysiz. Hech qanaqadan siz ketingizdan qo'yilmaydi. Просто mana shuni bloknotingizni tutib yursangiz bo'ldi, hozircha topshiriqni to'g'ri yozib yursangiz bo'ldi. Shuni o'ziga bir necha oy vaqt sarflang, bloknotni yo'l qo'yishi. Bo'ldi, qolgan narsa prinsipi uncha kerak emas, asnogan. Kerak bo'ladi keyin, hozir emas demoqchiman. Haligi his bor-ku, shoshqaloqlik hissi yoki normalizatsiya keladi. O'zidan o'z. Xo'p, tak. Davron aka default tizimi o'qib tush haqidagi joyi yoqqanda tushlarni yaxshi eslab qolyapman. Hozir har kunda 3 tadan ko'pchini eslab qola olaman, lekin tushda mantiqsiz bari. Sobirjon aka, tush mantiqli bo'lishi ham shart emas. Tushlarni yozib olish anaqasi Stefan Laberge degan inson razrabotkasi bor. Tushlarni yozib olish mashqi bor. Xotirani juda kuchli rivojlantiradi. Endi qarang, tushingiz mantiqli bo'lish uchun bosh ichida qanaqadir bilim bo'lish kerak. Qo'pol qilayotgan. O'shanda mantiq paydo bo'ladi. Haligi maqsadingiz haqidan, boshqa narsa haqidan bosh ichiga tiqsangiz, tush bosh ichida bor narsadan yig'iladi. Tushunyapsizlarmi? Bosh ichida bor narsadan yig'iladi. Agar mantiq bo'lmasa, demak, mantiqli narsani o'qimagan bo'lishingiz mumkin hech qachon. O'sha narsani sekin probel to'ldirasiz. Juda zo'r mashq bu. Bitta gap eshitganim, kam xohlasa meni kechirayar ekan. Shu gap rost, Davronki, bu haqda sizga ma'lumot bor. Yo'q, menda bu haqda ma'lumot bor. Bo'lishi mumkin. Demensiyaga uchrash jarayonida qaysidir miyani joylari atrofiya bo'lishi mumkin. Atrofiya bu hajmi kichrayishi, to есть tupoylashadi inson, qo'pol aytganda. Kam uxlash emas, bunaqa deylik, qaranglar, kam uxlash, ko'p uxlash degan gapni olib tashlaylik bugundan boshlab. Me'yordan kam uxlash. Me'yordan ko'p uxlash degan gap ishlatinglar. Chunki me'yor men uchun boshqadir, kim uchundir boshqadir. No, в принципе, odamlarni 95% ga me'yor odatda 7-8 soat. Ko'pchiligi. Bundan kam uxlaydiganlarni men misol uchun shaxsan tanimayman. Xo'p, ikkinchi qismda vatmanga 3 soat yozib bo'lgach, 3-qismda bloknotga yozib yurganlarimiz qo'shilib boriladimi? Da, qo'shib boraverasiz. 3-qismda, mana 3-qadamda, ya'ni har kuni o'qiysiz, boshqa qilasiz, bloknotingizni tutib yuraverasiz. Hayolingizga qanaqadir g'oya kelib qolsa, tutib bloknotga yozib oling. G'oya keldim, tuting uni. Bloknot qopqonda g'oya uchun. Shuni g'oya kelish bilan yopiladi. Bo'ldi. Kechqurun kelib turib, vatmanga tashlaverasiz. Xudoga shukr. Bir instruktordan faqat 1 oy qilamizmi? Undan ko'p qilsa bo'ladi. Undan ko'p qilsa bo'ladi. Janoblar, 3 oy qilsanglar, vashi idealniy chiqadi. Ideal bo'ladi shu. 1 oy minimal, men aytdim. Biror sohada as bo'lish uchun tizimdan foydalanish aytib o'tsangiz, sal tushunarsiz bo'lyapti. Biror sohada as men uchun savol sal tushunarsiz bo'ldi. Xushnudbek aka, qarang. Qaysidir sohada as bo'lish uchun tak default tizimini ishga tushirmaguncha as bo'lmaysiz. Birinchidan bu darsni qaytadan ko'ring, ikkinchidan kitobni o'qing yana bir marta. Uchinchidan bitta narsani tushuninglar. Bitta sohani qilyapsizmi, bitta sohani shug'ullan. O'sha sohada imkon qadar ko'proq ma'lumot to'plang. Ma'lumot bering miyangizga hisob kitob uchun. Qancha ko'p to'plasangiz shuncha yaxshi. Qancha ko'p bilsangiz, misol uchun men sizga mana bitta sir ochaman-da. Dars 1 soat dars o'tish uchun 100 soat darsga tegishli bilim bo'lishi kerak inson. Agar erkin dars o'tmoqchi bo'lsangiz, aytaylik 1 soat nutq so'zlash uchun 10 soatlik bilim bo'lishi kerak deylar. Bu taxminiy gaplar. Formula shunaqaki, nimadir gapiryapsam, shu gapirgan gapingdan 10 barobar yoki 100 barobar ko'proq biliming bo'lishi kerak bosh ichida. Qaysidir qismi chiqadi xolos-da. Misol uchun mnemonika slishkim sodda va oddiy yo'nalish o'z asnoga. Men undan tashqari haligi yo'nalishim atrofiga shunaqa ko'p bilim to'plaganman. Men prinsip o'zim ham bilmayman. Qatdan shuncha narsa o'qilgan, qatdan kelgan mana boshimga, qachon o'qigan kitoblarim ko'p esimda yo'q, o'qigan kitoblarimni nomi, qachon, qaysi biri va hokazo. Bitta narsani bilamanki, necha yillar bo'ldiki, men qo'limdan kitob tushmaydi har kuni. Shu narsa juda ham asqotadi hayotda. Fikrlash jarayonida shuncha ko'p patternlar bo'ladi boshingizda, etanglarga qanaqa bo'ladi-yu, hayotingizda bo'lganmi? Bitta topishmoq berdi bir kishi.
topa olmaysiz, rosa o'ylaysiz ham. Keyin javobini esa ha deysiz, logikasini tushunasiz. Ertaga boshqa odam o'shanga o'xshashroq topshirmoq bersa topasiz. Ha deysiz, bilaman deysiz. Chunki kechagi topshirmoqda bilim qolganda. Ya'ni aytmoqchimanki, bilimni tiqorsiz boshingizda tayyor javoblar ko'payishni boshlaydi. Ko'p savollarga javoblarni ahamiyat berganimizda men qaysidir o'qigan kitobimdan beraman sirasi. To'xtab turinglar deyman. Ana Markus Reychel shunaqa degan deyman. Kurpatov mana bunaqa degan deyman. Chris Fritz tadqiqoti bor bu haqda deyman. Ko'ryapsizmi? To bu qulayda. Adashmovchilik ham kam bo'ladi hayotda. To juda to'g'ri fikrlaydigan inson bo'ladi. Shuning uchun bitta sohada asmoqchi bo'lsangiz, shu soha borasida ko'proq bilimni tiqing bosh ichiga. Izlashga qancha vaqt sarflash kerak? 1 oydan 3 oygacha. Birinchi qismda matnga 3 soat yozib bo'ldik. Unga javob berdim. Maqsad o'qishga kirish. Faqat shunga bog'liq g'oyalarni yozamizmi? Da, to'ppa to'g'ri. Maqsad o'qishga kirish bo'lsa, faqat shunga bog'liq g'oyalarni yozasiz vatmingizga. O'qishingiz borasida imkon qadar ko'proq ma'lumot to'plang. O'sha o'qishingizga kirgan insonlarni topib turib intervyu qiling iloji bo'lsa. Gaplashing, bir suhbatlashing, qanday kirdi, nimaga kirdi. O'zingizdan o'zingiz so'rang, nimaga aynan shu o'qishga kirmoqchisiz? O'qishga kirganingizda qanaqa foydalar olasiz? O'sha narsani yozib chiqing. Ko'proq o'ylashga harakat qiling. Ustoz, dars lateral qatlam ya'ni ikkala yarim sharlarda sinaptik qatlam shu kabi miya qatlamlari bilan default tizimi bir-biri bilan bog'liqmi? Da, default tizimidagi agar siz to'g'ri tushungan bo'lsam, default tizimidagi 5 ta joy bor. Men bilishimcha har holda ular bir-biriga ma'lumotni o'tkazib ishlaydi. Xuddi haligi bir ko'p kompyuterlarni terib qo'yganda bir-biriga sim o'tkazib qo'ygan. Shunaqa. Undan bunga ma'lumot o'tadi, hisob kitob bilan shug'ullanadi. Nihoyatda katta kuchga ega edi. Ishonurli, haligi siz kichkina pashsha bo'lsangiz, boshingiz ichida Godzilla bor-da. Vaqti katta narsa-da. U og'ir artilleriya, miyani og'ir artilleriyasi. Realni agar buni ishlatish imkoniyati bo'lsa, bitta nosi ham bor. Mana bunaqa bo'lishi ham mumkin. Qarang. Default tizimini ishlatishga moyil insonlar ham bo'lishi mumkin. Bunaqa insonlar yoshligidan ko'p ko'rgan, ko'p joyda sharoiti bo'lib turib, ko'p davlatlarga borgan odamlar yoki bir nechta til bilgan insonlar, yoshligidan bir nechta til gaplashib yurgan insonlar yoki ko'p o'qigan insonlar. Ko'p o'qigan odamlarda fora bor, chunki ularda izначально bilim ko'p, to есть ularning boshi o'sha bilimni struktura qilishga moyil. Примерно shunaqa. Shunga ko'proq kitob o'qinglar, o'sha ayniqsa yo'nalishinglar bo'yicha qilmaysizlar. Yuqori boshqarish yo'llarini o'rgata olasizmi? Yo'q, Farangiy Shavkatova. Men yuqori boshqarish yo'llarini o'rgata olmasligim oddiy sababi shundaki, men o'zimda hech qachon bu narsa o'xshamagan. Juda bir urinib ko'rmaganman, bir necha hafta shug'ullanib ko'rganman, o'xshamagan. Juda ham qiziqaman, darslarga uyg'onaman. Tak, yuqori boshqarish yo'llarini bilmayman. Men o'zim qilmagan narsamni sizlarga qanday o'rgatishim mumkin? Tak, qaranglar, shu haqda Artur Sharifov degan bolani videosi bor. Artur Sharifov yuqori boshqarish haqida ikkita video chiqargan. Artur Sharifov, осознанный сны deb yozingda. Artur Sharifov. Ruscha to'g'ri, birorta o'zingiz tushunmasangiz, birorta ruscha tushunadigan odam bilan bir ko'rsangiz bo'ladi. Zo'r tushuntirgan menimcha. Undan tashqari Steven Laberge kitobi bor. Steven Laberge uyqu haqida kitobi bor. Ingliz tilida ham bor bo'lishi kerak. Ovqatlanish haqida ham gapirib o'ting. Yo'q, ovqatlanish haqida menga iltimos gapirtirmanglar. Bitta narsani aytishim mumkin xolos. Suv ko'proq ichinglar. Faqat uxlashdan oldinmiz. Chunki yaxshi uxlaymizlar. Davron aka, jahl tez asab chiqadigan haqida aytaman dedingiz. Nima qilish uchun psixolog? Yo'q, qaranglar endi. Ulug'bek G'iyosov, mana. Jahl chiqishi sababi juda oddiyda. Sama kontrol yo'qoladi insonni. Jahl chiqqan inson ko'p afsuslanuvchi odam. Ahamiyat beryapsizmi? Mana jahlingiz chiqdi-da, boringiz bir kishini urdingiz, so'kdingiz, haqoratladingiz, keyin o'tirasiz, deysiz, bekor qilman deysiz. O'zingiz ham yoki rahmingiz keladi shu insonga yoki o'zingiz afsuslan. Bu degani o'zingiz boshqarishni o'rganishingiz kerak. В принципе, bloknot tutish ham yordam beradi. Men hech qachon jahldor odam bo'lmaganim sababi juda oddiy. Men doim sportda yurganman. Shu jahldor bo'lishim kerak bo'lgan paytlar borki, 20 yosh, 18 yosh dunyoni sindiraman deb yurasiz-ku, 20 yosh, 18 yoshdan. Vashshe bolalarni ko'rganmisiz? Haligi katta sinf bolalari ko'pi derski bo'ladi. Voy, kimdir qo'lda kastet kim. Ashnaqa paytlarda men u narsaga vaqtim bo'lmagan-da. То есть trenirovkada shu darajada ezilib ketardim. Men kechasi ko'chada ketib tursam, biroq shu men so'ksam va yaxshi deb o'tib ketish darajasida edi. Menda jahl chiqsa kuchim ham qolmasdi. Xayolda, orzuyimda dush, uydagi makaronni yeb turib uxlashida xolos. Boshqa hech narsa o'ylamaganman. Shuning uchun o'zingizni nimadir bilan band qilishingiz kerak. Band bo'lsa, xayol, в принципе, bir kishiga jahlingiz ham chiqmaydi. Gapirsa, gapiribdi deb o'tib ketaverasiz-da. Sekin-sekin boshqalar. Yosh o'tgan sari o'tib ham ketish mumkin. Men shunaqa narsani ko'rganman.
o'ta urushqoq jahldor insonni o'ta tinch jim odamlarga aylanib normal inson bo'lib qolganini ham ko'rgan. Dominantalar haqida nechinchi darsda bo'ladi? Dominantalarga alohida darsimiz yo'q, video bor dominantaga tashlab beramiz video. Default tizimi ham dominantalarga tegishli narsa. Aleksey Alekseyevich o'qitdimizki, Markus Reycheldan 70 yil oldin bu narsani уже yozib, asosiy konsepsiyasini yozib bergan. Menga maqsadiga erishish uchun to'siqlar ko'p. Bulardan biri stress. Asabiy bir nima oxirigacha yakunlay olmaslik. Tak, Husaynov Zokir aka, qarang, stress borasida. Xudo o'zingga shukr. Ilmiy tibbiy markazga bir borib ko'rinib keling, agar sharoit bo'lsa, boshqa bo'lsa. Mana shunaqa jag'ildorman deng, может быть, balki qanaqadir vitamin yetishmovchiligidan bo'lish ehtimoli ham bor. Bu narsa kuzatilgan bor. Men ayrim shogirdlarim jo'natganman. Markaziy asab tizimi astenizatsiyasi, markaziy asab tizimi zo'riqishi, qaysidir vitamin kamayib ketish ehtimollari ko'p ko'rinib turadi. O'sha narsani vrach yozib bergan algoritm bo'yicha ichib, hali qilsangiz o'ziga kelib olishingiz mumkin. Yoki ular konkretni qanaqadir gap aytish mumkin. Faqat doimiy ravishda stressda yurish yaxshi narsa emas-da. Shu yoki default tizimini ishga tushirib turib, birorta konkret maqsad qo'ysangiz, men kam stressga tushaman. Tushmayman emas, men esimda bor misol uchun. Unaqa bir qo'rqinchli bo'lmaydi, chunki men buni qilish kerak, buni qilish kerak. Voy, markaz ochishim kerak. Aqa 50 ming kerak, baqa 30 ming kerak. Buni nima qilish kerak? Kitobni tugatishim kerak. Ilmiy tibbiy markazga borib kimdir bilan ko'rishim kerak. Doim nimadir ish bor. Siqilish esimdan chiqib qoladi. To'pa esimdan chiqib qoladi. Bekor chiqib qolsam, keyin siqilib qolaman, yana birorta ish bilan shug'ullanib ketaman. Shunaqa qilib ish bilan o'zingizni ovora qo'ysangiz ham bo'ladi. Mani taktikam shunaqa. Tuzgan kartamizdan xato g'oyani yozgan bo'lsak, uni keyin bilib qolsa shu g'oyani o'chirib tashlasam kartamizdan. O'chirib tashlaverasizlar. Da, конечно. 1 yil uchun yana bir nechta maqsadlarga harakat qilishga nima deysiz? Ekspert sifatida oldin bittasiga erishib, keyin ikkinchisiga. Yo'q, bir nechta maqsadni birdaniga olib ketsa bo'ladi. Men hozir aytaymi, 3 ta proyekt ustida ishlayapman. Prosta mani proyektlarim bir-biriga uzviy bog'liq. Absolyutni bir-biriga bog'liq narsa. Bittasi men hozir misol uchun eslab qolishdan katta o'quv markazi ochmoqchiman-da, aytaylik, tasavvur qiling. Undan tashqari broiler tovuqlarni zavodini ochmoqchiman. Unaqa narsa yo'q menda. Bu вообще boshqa ish. Men u ishni tushunmayman, hech qachon tushunmasam. Meni yo'nalishim ta'lim. Men kitob yozmoqchiman, o'quv markazi ikkitasi bir-biriga bog'liq. Kitob ham aqliy faoliyat, eslab qolishga tegishli. Men eslab qolish ramkasida hech qachon chiqmaganman, katta ehtimol bilan chiqmayman ham, chunki meni yo'nalishim bu. Markaz ochish aytaylik, bir-biriga bog'liq. Shunaqa bir-biriga bog'liq bo'lsa, prinsipi normal. Tak, men fanni tugatishim kerak. Kasbim bo'yicha bunga 2 yil. Qaysi fanni? Men 9-chi 9 fanni 2 yil vaqt ketadi. Qanaqa g'oya topish kerak? Misol, repetitorga topish va shunga o'xshagan g'oya topish kerakmi? Asadbek Amirov. Qarang, mana siz o'rningizda bunday qilardim men. Fanlarni ro'yxatini yozib chiqardim-da. Shu fanlarni eng usta bo'lgan insonlarni topardim. O'shalarning intervyusini, kitoblarni o'qib chiqardim. O'shalardan ma'lumot to'pladim. Eng sveji, zo'r ma'lumotlar o'sha fan bilan ko'p shug'ullangan insonlarda bo'ladi. Olib olardim-da, undan keyin bitta katta vatmanga o'sha fanlar borasida turli xil ma'lumotlar, g'oyalarni yozardim. Даже g'oyalarni olib turib ishlatmaydigan taqdirimda ham. Prosta default tizimni ishga tushirib yuborish uchun. Keyin haligi fanlarga bo'lgan ishtiyoqi uyg'onib ketadi-da. В принципе, 2 yilda eplasa bo'ladi deyarli любой narsani. Parallelni mnemonika bilan shug'ullanishingizga tavsiya qilaman. Bu deganim manda o'qing, mnemonika demoqchi emasman. Internetda ma'lumot tiqilib, bir minut ustiga minib, bir minut ustidan tushib ham ketyapti. Любой olib turib ishlatsangiz bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mnemonika bilan shug'ullansangiz 2 yil ichida o'ta kuchli mnemonist bo'lasiz. Agar shuni bir tekstda shug'ullansangiz, juda ham kuchli mnemonist bo'lasiz. Har holda O'zbekiston anaqasida, maydonida ko'p ma'lumotlarni, ko'p qo'shimcha qanaqadir narsalarni tez yodlaydigan bo'lasiz. Shu narsani tavsiya qilaman sizga. Yaxshi g'oya bo'lsa, o'xshamaydi degan variantlar ko'payib ketsa, nima qilish kerak? Olib tashlash kerak, g'oyani bo'ldi. Konkretni hamma narsaga menda qanaqadir sizlarga mana bunda buni qilish kerak, bunda buni qilish kerak degan narsa yo'q. Holatdan qarab harakat qilib chiqasiz-da. Yaxshi g'oya bo'lsa odatda o'xshaydi. Odatda o'xshaydi. Misol uchun, даже yomon g'oya. Meni misol uchun jahon chempionatiga borishim yomon g'oya bo'lgan. Однозначно. Kimga kerak edi u narsa? Lekin o'xshadi shu narsa hamda. Xuddi shunaqa, prinsipiy harakat qilsangiz, o'xshashga shans ko'payaveradi. Ko'proq harakat qilsangiz, shansi yana ham ko'proq bo'ladi. Treyderlik fikringiz, tak, u haqda gapirdim. Maqsadlarim ikkita bundan ko'p bo'lsa, ikkita yo'nalish bo'yicha izlanish kerakmi? O'zi aslida kartani bitta chizgan yaxshi, menimcha.
Al solish uchun har kuni kamida 4-5 soat dars qilish yoki kundan ko'p dars qilish default tizimini charchatib qo'ymaydimi? Yo'q, Botir aka qarang. 4-5 soat birdaniga emas, pomidorlar bilan qilsangiz charchatmaysiz. Default tizimi charchaydimi? Ha, default tizimi uchun eng zo'rdan uyqu. Uyqu paytida default tizimi. Voy, mana after eslolmayapman men. Uyqu haqidagi dahshat bitta kitob bor. Katta tom bor mana shunday. Faqat uyqu haqidagi tadqiqotlar, haligina qilib, hamma narsa men topib kuratorlardan so'raysizlar. Shuni yozib olingda, Bekst aka. Menga eslatasiz, shu kitobning nomini topib beraman sizlarga. Sizlarga nom topib berishadi, keyin kitob topib o'qishinglar mumkin. O'zbek tiliga tarjima qilinganmi yo'qmi bilmadim. Default tizimi uyqu paytida dam oling xolos. Ikkinchi qismda vatminga savolni hop. Yoqaga qadab oladigan mikrofonga foydalaning. Ovoz shunda bir xil keladi menimcha. Bo'lishi mumkin. Hozir ovoz yaxshi emasmi? Yaxshi keldi. Davron aka gap yo'q, shu kech davom eting inshaalloh. Juda foydali ishlar qilyapsiz. Kelgusiga qanday? Hozir 1 minut hozir. Kelgusiga endi reja shu markaz ochamiz, xudo xohlasa, o'zbekcha filial, asosan reja. Amerikaga keta oldim. Bilmadim to'g'risi, men qiziqmadim. Telefonni tanlash kerak ekan. Telefon tashlash kerak ekan. Telefon tashlash haqida qilib tuzyapman, ammo qilish kerak bo'lganda telefon bilan Flat Earth shu nomingizni o'zgartirsangiz yaxshi bo'ladi. Qarang. Xo'p, dominantlar nazariyasi videosi tushadi, xudo xohlasa shu videoni ko'ringlar. Ertaga tushmaydi lekin menimcha. Hozir ko'rish kerak videolar ro'yxatini. Agar ertaga tushadigan bo'lsa, ertaga tushadi. Yo'q bo'lsa, в принципе, video tushgandan so'ng yana bir marta qo'shimcha qilib beraman. To есть, jonlida aytib beraman. Mana bunaqa ishlash kerak, ho'kiz. Menga bosim qo'rsa bezib ketmaydi maqsaddan. Bezib ketadi, ha, bosim qo'rsa bezib ketadi. Birdaniga intensiv kichkinagina bosim berib, keyin qo'yib yuborilyapti-ku. O'shanga aytayman-da, yaxshi uxlash kerak, uyqu paytdaliginaqa. Tim bo'la qarab turinglar. Bitta narsa bor-da. Mana siz fikringizdagi ozgina xatolarni tushuntirib qo'yaman. Izlanish jarayoni bosimsiz bo'ladi. Kuniga bitta pomidor, ikkita pomidor bosim emas, u yengilgina, prosta ma'lumot qabul qilish xolos. Bosim 1 marta 3 soat bo'ladi. Shuni bosib yuboriladi, bitta qo'yib yuboriladi. Xuddaligi mushakka trenirovkani berasiz, shuni dam olasiz. Mushak o'sha dam paytida o'sishni boshlaydi. Xuddi bu yerda ham default tizim ishga tushib ketadi. Boshga chertish aqliy faoliyat ta'sir qiladi. Kim chertishiga qarab 140 kg odam chertsa ta'sir qiladi. Xo'p, topshiriq bloknot yozsa bo'ladimi? Stikerga ishlatish kerak. Ya bloknotga yozsa bo'ladi, ishlatish shart emas. Men bloknotda stikersiz ishlata olmayman. Superman joylash bo'lmaydi. Default tizimni bittada ikkita maqsadni qo'yish mumkin. Katta rahmat sizga, sog' bo'ling. Tushunganingiz uchun katta rahmat. Default tizimi bittada ikkita, yo'q. Bittada ikkita maqsad, menimcha bitta maqsad default tizimga qo'ygan yaxshi, ikkinchisini prosta yozib ro'yxatda topshiriqlar sifatida qilib yurgan. O'qishni yo'lashda o'tgandan keyin amaliga qo'llashga pul yo'q bo'lsa, qarz olishga nima deysiz? Qarab turinglar, pul yo'qligi mana bunaqa narsa-da, pul yo'q bo'lsa, nima uchun pul kerak sizlarga? Men hozir bitta narsada yaqinda mana Umid aka bilan gaplashdim, Ish Muhammedov. U kishi tadbirkorlar. Men u odamni anchadan beri taniyman. Hali men bu Instagramlarda podpishim вообще 90 kishi edi menda o'sha paytda Instagramda tushunishingiz uchun. 90-100 ta odam endi bo'lganda ham o'sha men bitta o'quv markazida o'qituvchi bo'lishlardim. U qizini olib kelgan. Shu o'quv markaziga Umid aka IDP IELTS ro'paramiz deydi. Shuni ro'param, biz markamizni ro'paramiz deydi. U yerdan chiqib men qizini olib kelgan. 9 yoshda kichkinalik qilgan unda. Men aytganman, "Okey, o'shanda tanishgan." U inson aytadiki, investordan pul olish uchun tadbirkor sifatida investordan pul olish uchun MVP kerak, ya'ni qanaqadir minimalniy produktingiz bo'lishi kerak. Siz produktingiz hech yo'q, masalan, o'quv markazi ochmoqchisiz, sizda kattaroq qilib bitta odamdan pul olmoqchisiz. Uning uchun bir 2-3 ta guruhni o'qib turib, qoyillatib qo'yib, keyin shu rezultatdan ko'rsangiz pul berish oson-da. Siz aytgandek qarz beradimi yoki prosta pul tikadimi siz biznesingizga. В принципе, ko'p biznesga biz o'ylagandan ko'p pul kerak emas. O'quv markazi ochish uchun sizlar Cambridge ochmayapsizlar, to'g'rimi? Jahongirga o'xshab. Jahongir bitta filiali misol uchun 100 ming, 200 mingga ochiladi. Katta qilib, remontlar qilib ochadi. Sizlar $1000 ga ikkita kichkina xonani arendaga olib boshlaysiz ham bo'ladi.
xuddi shunaqa. То есть slishkim katta narsadan boshlashga harakat qilmanglar, sinib ketishinglar mumkin. Даже defaultingni borga ishlatsanglar, sizlar defaultinglar sizlarga silab beradi. Default ham kuchayadi. То есть bilimi kam, ma'lumoti kam default tizimi bor, olimlarning default tizimi bor yoki u 20 yil biznes ichida yurgan inson default tizimi. U bilan siz defaultingiz farqi borda. Men ertalab soat 4 bozorda turishga uyg'onib tura olmayman. Qo'rqaman. Soat tinimsiz ishlab kerak. Bunga qanaqa sistema ishlatsak bo'ladi? Sobirjon, mana ertalab soat 4 da bozorga unaqa uyquni to'g'irlashingiz kerak-da. Mana bunday qiling, kechqurun soat 6 dan keyin ovqat yemang. Ertalab ochlikdan uyg'onasiz. Juda sodda narsa. Lekin men shunaqa qilganman. Sportsmenlik paytimda ertalab bozorda 5 da turar edim. Ertalab yugurar edim, bir kun qoldirmasdan yugurganman. Har holda esimda yo'q men qoldirganim. Qishmi, qormi, yozmi, toshmi, nima tepadan nima tushgan, meteoritlar tushyapti, farqi yo'q. Har kun yugurardim ertalab turib. Mani odatim bor edi. Ujinni yengil qilar edimda, ozonda ertalab turib baquvvat ovqat yerdim. Ochlik yo'qotardim men. Biz sen ham aytgan bir payt shu gapni, bilsanglar, zavtrakka baquvvatroq qilish kerak derdi. Haligi tungi ujinga qaraganda. Xo'p, alsosh har kuni kamida bu haqda gaplashdik. Berishdi, qizlar dangisi bo'ladimi? Bilmayman. Sizlar ham bor degan eding. Shularga ma'lumot bera olsam, yo'q, uje vaqtimiz yetmaydi. Sentralniy исполнительный bor, filtr qiluvchi tizim bor. Sizni qanaqadir ma'lumotni qabul qilishga tizim 3 ta, Korporativ Troitsa degan kitob bor. O'sha 3 ta tizim haqida yozgan. Alohida video qilib beraman. Xo'p, bu haqda buni ham yozib qo'ying, iltimos. O'sha 3 ta tizim haqida, u bizni men defaultga tegishli joyi katta emas juda. Link tashib berdingizmi? Xrona bloknot deb yozingda YouTube'ga, kuratorlar tashab beradi. YouTube'ga Xrona bloknot deb yozsangiz bo'l. Rasmlarni yopishtirib tashlasham bo'ladi. Rasmlarni yopishtirish, qarang, Flat Earth, peshonani tagiga rasmlarni yopishtirish ma'lumot emas-da, rasm bu ko'rinish xolos. O'sha universitetga kirgan inson bilan gaplashsangiz ma'lumot olasiz. Xo'p, mana ishda zo'r. Daholi tug'ma yoki hayotda o'rtada shu haqida aytaman degan edingiz. Xo'p, men hozir chatni o'zi o'chiraman-da, shu savolingizga javob beraman qo'limdan kelguncha. Qarab turinglar. Menimcha daholi bu tug'ma xususiyat. Men shuni deb o'ylayman. Men sababi bor buni deb o'ylashimga. Men любой fikrim nimagadir asoslangan. Men hech qachon havodan olib fikrlagan inson emasman. Bilmadim, men qo'limdan kelmaydi. Просто tak nimagadir meni fikrim yo'q. Misol uchun, qizil rang chiroylimi, yashil rang chiroylimi desangiz, men tormozga tushib qolaman. Men bilmayman qaysi rang chiroyli, chunki bu haqida menda hech qanaqa ma'lumot yo'q-da. Aytaylik, ma'lumotga asoslanmagan fikrim yo'q meni. Bilmadim, men ham shunaqa ishlaydi. Nimani hisobiga unaqiligini ham bilmadim. Genetiklarni oxirgi tadqiqotlarga qaraganda, men genetik deganda psevdo olimlar yoki psevdo ilmiyotlarni gapirmayman. Hozirgi kunda ko'p, misol uchun Keho, Dispenza hammasi olim emas u insonlar. Absolyutni julik insonlar aldaydigan odamlar hammasi. Ilmiyotdan super uzoqda ular, absolyutni hech narsani tushunmaydi. Aslida olganda, tushunsangiz agar, meni gapimni, buning uchun morfologiyasi, tuzilishi, aligina qalani polностью o'rganib chiqishingiz kerak. Bir narsani sizlarga точно ayta olaman, inson nazarimda tug'ma daho bo'ladi yoki tug'ma daholikka moyilligi bo'lishi kerak. Lekin hali tug'ma daho degani u daho bo'lib ketadi degani emas, u hali tug'ilgandan keyin birinchi etap. To'g'ri tug'ildingiz. Siz boshingizda, misol uchun, retikulyarniy formatsiyangiz astenistiya psixopatiyaga uchramagan, baquvvat, kuchli batareyangiz, bu degan energiyangiz ko'p. Neokorteksingiz qalingina, zo'r, ko'pgina material bor boshingizda. Ichiga bilim tiqsa zo'r ishlab beradi. Kompyuter yaxshi berilgan tabiatda. Tug'ilganingizdan keyin to'g'ri muhitda o'sishingiz kerak. Qo'pollikla aytganda, alkashlar oilasida tug'ilsa inson, в принципе, olim bo'lishi qiyin. Birotta tashqi omil siz unga ta'sir qilish kerak-da. Qanaqadir boshqa ustoz, misol uchun, noto'g'ri yomon oilada tug'ilib, yaxshi yo'lga tushganlar ham borki, Davron aka deysiz. Ha, birinchidan bu mustasno holatlar. Bu hech narsa isbot emas. Ikkinchidan, baribir ham o'sha insonga tashqaridan qanaqadir olim yoki kitob ta'sir qiladi. Impressing hodisasi deydi bu narsani. Deydi, nimagadir qiziqadi, shu bilan ketdi. Misol uchun, Albert Einstein uchun 12 yoshlikdagi o'qigan Evklid va geometriyasi bo'lgan. Tomi ketgan matematikaga u inson shundan keyin.
yoki aytaylik ko'chada ketyapti birorta bola, ko'cha shipirib yuribdi, bomj misol uchun yoki boshqa kichkinagina bola bir kishi to'p tepib turganini ko'rdi, jinnib qoldi degan ko'rib. Yoki Ronaldoni televizorda ko'rdi, bo'ldi, men futbolist. Bor kuchi bilan shug'ullanishni boshlaydi. Bor vaqtini shu narsaga sarflaydi. Qorni och bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, tabiiyki undan kimdir chiqishi mumkin. Ko'ryapsizmi, shunaqada. Endi bu qiyin masala. В принципе, meni ko'rib tushunyapsizmi? Kitobni ochib turib, hech yo salom degan gapini to'g'ri o'qiy olasizmi? Ismingizni xatosiz yoza olasizmi? Demak, hammasi в принципе joyida. Buxoriy bo'lasizmi? Yo'q, menimcha yo'q. Buxoriy yoki Einstein darajasiga biz sizlar bilan chiqa olmasak kerak. Millioner bo'lamizmi? Bo'lish mumkin. Bo'lish mumkin. Bunaqa darajalarga chiqsa bo'ladi. Juda ham ko'p odam bu narsaga erishyapti. В принципе, muvaffaqiyatli yaxshi inson bo'lsa bo'ladi. Har bittamiz bo'la olamiz. Xudoga shukr, nuqsonlasiz, ko'zimiz joyida, miyamiz joyida tug'ilganmiz. Shunda bizda xoligimiz. Shunaqa gaplar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Dominantalar haqidagi videoni xudo xolasa tashlab beramiz. Ertaga bo'lmasligi mumkin, lekin bu narsani o'zi hozir aniqlashtiramiz. Keyingi jonli efirda ko'rishguncha xayr. Miyani rivojlantiring. Пока.